Ben şunçaki dekonstruksiyonu şu olan yapan. Ne dedi 90 faiz hazır gamoseksüel kaçak iske geliyor dedi. Allah zahonlu uzu bu paradist. Üç mekan yaşlarım yoğun mu mıdır? Yoğdan adım mı geldi işte. Ben o ibratli vayınlama aslında. İbratli vayınlayım kulgülü. Doğru. Haterlarım siz ben kim ben? Allah estağfurullah estağfurullah. Ne oluyat bir yerde. Fırıbgarlık için cazo cüda yengil. Kıtak kıtak tankıt tankıt tankıt. Uzbeklilerin miyası yapılış yarayını kit yaptı. O zaman ki Putin ile Murat'a uçuraş koyun izin gülmedi mi bunlar deyiz? Arzada Uzbekistan kanak mı lan? Çingiz mi skandal maket donskiyim? Elon Murat Hak Nazarov degan bor, Erik Haydar mi? Urdu mani deganda. Dalboyev metr bor. Juda katta Afg'oniston bo'ladi. Min dalboyevlar armiyasi dedi. Mana nima deydi? Odamlar nima desa ham. Iloji borchi, benzin ham qimmat bo'lishi kerak, mashina ham qimmat bo'lishi kerak. Kam ko'rishyapti, ko'p xarajat ketyapti. Bizda bor. Siz hech narsani isbotlab bera olmaysiz. Sen kutasan, bled. Bundan battar hali oldinda. U bratan to'q. Oqsas yo'q odam menga ko'chaga chiqadi. Hozir O'zbekiston bor deydi. Biz hozir o'lish arafasida edik-da. Boshingiz bo'lmasa odam emassiz-da hozir O'zbekistonda. To'g'ri. Kuch nimada? Har bir inson qaysidir ma'noda plus. Hammaga salom, yana Plus Podcast. Bugun bizda mehmon Nozim.com, Nozimjon Zabayeta, UFC, MMA, 105 kg. 10 бой, 2 нокаута. 0 поражений. 0 поражений. Номер 1 в Узбекистане. Nozim.com. Так, хочешь говорить? Салам, как хочешь сказать? Biz ham bugun sizga har doimgidagi har bir mehmonga ozroq ixtisoslashamizni nasib qilamiz. Kurliklar shouni ko'ramiz biz ham. Shuning uchun biz sizga tanishtiruv shartiga tanishtiramiz xolos. Har xil. Kim boshlaydi? Oho. Ya bunga tayyorgarlik ko'rib kelish kerakmi? Men boshlayqa o'zim uje kirinch his qilishni boshlagan bo'lsam, qisqasi uni xabar tutishda yaqin bo'lsangiz, Komilon Jalol O'zbekistonga YouTube monetizatsiyasi yoqishi mumkin deb aytadi. YouTube bilan gaplashamizda, menimcha keyin ularni kulki to'shini ko'rganda bo'ldi, naqqa yoqmaymiz degan monetizatsiyani. Yaxshi, yaxshi. Keyin kulkiliklar shouni bitta shol bo'lib qolgan o'rtog'imga qo'yib berdim-da. Ozroq ko'rdida shu joydan turib olib televizorni o'chirib keldi deb barib bor. Stariy xazlardan bittasi shu ko'p ishlaydi. Qadim ishlaydi bu. Men tayyorgarlik ko'rmaganman. Abaptı paşa onlar. Ya oza realine etken de hani podcast ketan yudagala koradı da koradı kabulan kola alıyordu. Hayda oruç ok oruç falan kuşun ağda oylardı. Hazırca. Hazırca. No. Ki her sefer kimdir çakla otken bu sefer gayet tamamen tam sarar kalemi çıkayaptı. Çıkayaptı olsun dedem valla deyiz yakışıda kalemsin. Ki oğlum keçe Nozim Safari bulan podcast kalemiz oğlum yüge kaydı kemet dedi. Unut bu zannı dedim. Talah bir bas. Ya ben de müşak uyan işte Nozim 2019 yillarda o'sha vaqtda men aytganman tanishlarimga, shu men ishlayotgan saytda oldin Nozim Safari ishlab ketgan deganman-da repost o'zida. Ya'ni siz ketgan vaqtingiz men borganman-da. Shu qilgandan keyin, nima yaxshi bloger unaqa bunaqa bo'lgan, keyinchalik oradan sal vaqt o'tgandan keyin, nima san Nozim Safari bilan ishlayman deganding, yaqinlashma unga, boshqa qadar sirlab kelgandan keyin. Buni senda biroz haqiqat bo'ldi-da. Ha, biroz haqiqat bo'ldi. Kulgi bo'lmadi bu yoqda. Ya, o'z ustida ishlaydi hali. Не, ма ҳозир бу ерда нима дейди, бойкида прожарка қилмоқчи эмасди, реал воқеа айтиб берди. Просто кўнглим оғритдингиз. Я ўзи нима демоқчи эдим, прожарка стилда бизда ё емайди, ё бизга қанақа менга шунақа туйлади, нима дейди, сал қўшишимиз керак бўлади, ҳар сафар қазайтиб айтганда, типа бизда уни ҳали ҳам уётчанлик бўлиб туради, мен қаттиқ қазиқламан десангиз ҳам zunaqa naturamiz yo'qligi uchun tipa mentalitetda yo'q qo'yib bersa shunaqa hazillar bor endi ba'zida mehmonlarga moslashishga to'g'ri keladi misol uchun o'zimni yaqin o'rtoqlarim bo'lsa ozod islomlar bo'lsa juda jo'zki hazillar chiqib ketadigan holatlar bor agar oddiy mehmon bo'lsa agar endi ozgina endi baribir nima qilinadi endi qanaqa tushunadi hazillarni qaralar lekin sizni o'xshatdim degan nima prikola bo'lardiku oldinlar shu ham qanaqadir prожарkani turmi yo umuman boshqa temami qaysidir ma'noda shunaqa desam bo'ladi askiya именно bir birini ustidan izvatsa qilishdi so'zamonlik ustiga quriladi прям жёсткий болот. 18 плюс болады. Жуда жаман айтарарды. Жуда 18 плюс да. Телефон болса нима кылар? Айлантырып кылар. Аа, кстати, жуда эске түшүп калды. Биз Хошим бир Twitter'да жазганы бар эди. Неге деди? Ано миллион там дизайнерлар көрдүм деп атты да. Биринчи мәрте 2000 өткөн жылы жазып, биринчи мәрте көрдүм деп атты. Хама хайран калат, кеин мындан баттарын жазыпты. Нима деди? 90% азыр гомосексуал контекстке келеди. Bu qiziq orasidan ham. Shu aytgan shu javob topolmay qani keyin ismi uch hozir o'ylab qoldim o'sha askarlarga gaplar itarardim o'sha qilardim. Ну прям hali ham qiziq. Krasno просто
so'kishdan keyin boshqa so'zni qo'yadi. Shu bilan yumor quriladi. Bo'l. Mana chekda sabab bo'lsa, birinchi bu gomofobiya, chuqur gomofobiya. ikkinchisi qanaqadir komplekslar bo'lishi mumkin. Lekin haqiqatdan ham o'sha askerdan boshlab bor, faqat mana shunaqa homoseksual xarakterdagi azallar hozirda ham shu xalq shunga kulyapti, znachi qilishyapti, davom ettirishyapti. Oldin zo'r bo'lgan komediya umuman yumor deyishadi ko'pizada, masalan, Hojiboy Tojiboyevda aytishadi, keyin mana Avazoxonning o'rnini egallaydi deyishadi, lekin Avazoxon ham hozir qaysi zamonda yo'q bo'lib qoldi-da. Men nimagadir o'ylayman, Hojiboy Tojiboyevda buyuk odam deyishimiz mumkin yumorda, lekin men o'ylayman, ularni buyuk qilib bergan narsa bular siyosiy jarayonlarni, jamiyatdagi jarayonlarni juda tonki tanqid qilib bera olgani deb o'ylayman. Aslida mif bu, mif shu Hojiboy aka siyosiy hazillar qilgan degan narsa mif. Bitta ikkita chiqib ketib qolishi mumkin edi. Asosiy ro'zg'or haqida edi. Asosiy maishiy temalar edi. Shu xalqni o'zini ayblarini, xalqni o'zini hislatlarini ko'rsatadi. Men Bronta'sini eslab bilasizmi siyosiy hazillar? Siyosiy emas, просто biz uni o'qiganmiz. Endi hozir sal boshqacharoq qilib oshirib yuborish bor-ku. Men bu gap orqali munaqa demoqchi bo'lgan deb yasab ketiladi. Любой hazilni borib siyosiyga ulasa bo'ladi, chunki любой maishiy mavzuda qandaydir muammo bor. Konspirologiya demoqchi. Muammo qayerga borib ulanadi, baribir siyosatga borib ulanadi. Lekin chisti siyosiy hazillar bo'lgan u kishida, lekin juda kam uchradi. Ya'ni karyerasini bunga bag'ishlamagan u. Da, da, da. Не было такого, мама как мифлем берет, что мама что бит дикта хазилла кеген екен колледжлар, ортасдаги чулар. А, шу коллеж. Чули ортасдаги колледжлар хакыда деген гапла борды, миф, мана бича миф. Я оза айтмоқчы болганым, уни шунақа көрилиши, на тренде бўлиб туришининг сабаби шунақа муаммоли нарсаларни ҳар доим gapirib borgani bo'lgan, hozirgilar o'zini Samat senzurasini evaziga bunaqa qilmaydi. Shu uchun ham balki hozir unchalik emas deyishar demoqchiman. Yo'q, qilganda ham ana nima deydi, просто internetda video tarqaydi. O'sha просто sahna takrorlaydi. Bu yumor shu yo'qda. Da. Qanaqadir fikr, intellektual nima yo'q. Qayta ishlov bermaydi-da, misol uchun. Bir so'mdan aka jonlar bo'lsa, o'sha olib chiqib o'tiradi. Hojiboy aka-da komediya nablyudeniya edi. Hozir kimda bor komediya nablyudeniya? Stand-up komiklarda bor. Ular ham polni komediya nablyudeniya qurmaydi. O'sha hammamiz har kun ko'rgan, hammamiz sezgan, lekin nimagadir e'tibor qilmagan, mana xotiramiz tubiga qolib ketgan kuzatuvlardan qilinadigan hazillar. Qolgan o'sha an'anaviy qiziqchilar aksariyati просто anekdotlar. Xalqni nimasi o'zini dardi, o'zini ichidagi maishiy stand-up qandaydir ozgina bo'lsa ham nimandir bilish kerak-da, yoki o'shani hayotidan o'tgan bo'ladi. Shaxsiy tajriba ko'proq bo'ladi. Shaxsiy tajriba, his kechinma. Komediya nablyudeniyaga qurilishi ham mumkin, qurilmasligi ham mumkin, lekin komediya nablyudeniyani faqat ularda sezish mumkin. Misol uchun million yoki bravo deb men sezmayman. Parodiya просто ular ko'p. Da. Avazoxonni o'zi bu parodist, o'zi qana ko'targan, agar yaxshiroq eslasanglar, agar Hojiboy Tojiboyevni ovozini o'xshatib, bitta-ikkita anekdotlar aytib mashhur bo'lib ketdi-yu, keyin o'sha ovoz qolib ketdi hozir unda. Chisti Hojiboycha gapiradi. Nima tonalnosti, tembr, yoki ovozdagi garmoniyasi hammasi storytelling. Parodiya deb o'ylayman men. Siz ham orada lekin stand-up qildingiz shekilli, yodishaymanmi? Lekin to'xtab qoldi keyin. Da, biz o'sha mirshakarlar bilan o'sha komediya tugagandan keyin, tugatishganidan keyin deylik, qilganmiz stand-up, ilk stand-upchilardan bo'lganmiz. Ну, keyin bu soha moliyaviy foyda keltirmagani uchun boshqa yo'nalishga ketib qolganman men, mirshakarlar davom ettirgan. Yo, o'zi menga bittasi qiziqda, masalan, komediyada tipa televizorda ko'rib, men maktab payti bolalar edi, ko'rardim, qiziqardi, tipa vaqti o'zi kirib o'tirardik. Keyin tipa nima deydi, hammalar har xil joy tarqalgan yo'llarni kuzatyapmanda, menga qiziq bo'lsa, Anatoliy aka hech boshqachadan kutgansiz, keyin Mirshakar aka o'zining masida qolgan. O'ylayman, tipa shuncha qarash har xil bo'lgan odamlar bitta joyda qanday to'planganiga hozir to'g'ri qolishi payti o'ylaganimdan narsa. Da, ну, aslida men bilan Mirshakarning qarashlarimiz ancha bir-biriga yaqin. И Tilla bilan Azamat akaning qarashlari bir-biriga yaqin. Ba'zi umumiy qarashlarimiz bor, lekin qaysidir nuqtalarda siz aytgandek juda katta nima farq ham bor. O'zi men bitta qiziq narsadan sal neftema bo'lsam, sizni qanaqa odam sifatida bilish kerak o'z odamlar? Blogermi, yumoristmi, travel bloggermi? Ha, yumordan boshlab odamlarga tanilib, keyin qanaqa blogger yoki travel blogger? Yana tatuda o'qigansiz? Ya, tatuda. Sodo boshqa. Ishonmadik o'shani. Seriously? Shu murojaat qildim. Yo, hamma qaysi nima qaray? Yumordan boshlab, keyin qaysi zamonda boshlovchilik televideniyada, keyin уже blogosfera, jurnalistlik ham qilgansiz. Jurnalistlik, ya'ni redaktor o'zbek tilini yuritgansiz, repostuzda adashmasam birinchi boshlagansiz, keyin yana ketdi to'ron 24 okey, keyin blogerlik, keyin qaysidir ma'noda siyosiy blogerlik, keyin ketdi matbuot kotibligi ham qilganman ko'p, katta davlat tashkilotlari, o'zbek kinodagini bilaman man. Yo, Toshkent shahar hokimiyatida ham qisqa muddat, keyin
kelisha olmaganman deyolmayman u, lekin men beradigan maslahatlarga o'zlarini muhtoj emas deb tutishni boshlashdi. Unda men nima kerakman dedim, keyin ishdan ketdim. Vaqtni ko'p bilan qilaman, siyosiy nimalar beraman, nima konsultatsiyalar. Qarochi, men o'zimni lekin aslida jurnalist deb bilaman. Lekin yaqinda uje urbanist bo'lishni boshladingiz. Urbanist emas, arxitektura sanatida havaskor. Urbanist deb atash qiyin. Ya, вообще o'zi oxirgi paytlar bu biz realligimizga aylangan murakkab profilli odam bo'lishan. O'zini deydi kasbidan tashqari ham uje tam 3 yilda kasb ishlaysan, uje zerikib qolasan. Zerikib ham qolasan, nima deydi? Yoqmaydi balki yo'l qo'yasan yoki yoqmaydi yoki uje senga nima deydi, perspektiva qolmaydi o'qi yurganida ish narsa. Keyin boshqa yo'lga ketaveradi. Juda ko'p ishni qilmasharyapti-da hozir. Bu juda katta plus. Misol uchun o'sha 10-11 asrdagi o'sha Renessans davrida ham aksariyat hamma ishni qilgan, hamma fan bilan qiziqqan, ham olimlik qilgan, ham boshqa yoki Yevropa Renessans davrini, Da Vinci'li davrini, Da Vinci'ni o'zini qaranglar, ham rassom, ham haykaltarosh, ham arxitektor, ham ixtirochi, ham ajoyib har xil nimalarni o'ylab topuvchi, ham do'st, ham yaxshi davrada o'tirib nima qiladigan tusovchik. Tusovchik? Tusovchik bo'lganda. Biz demak Renessansda yashayapmizmi hozir? 3-chi Renessansda? To'g'rimi shunda? Nodir yaqinda aytganda biz O'zbekistonda birinchi podkastlar era dostida Renessansda yashayapmiz. Ha, bu to'g'ri, men 3-chi Renessansni nazar tutganim. Ya, bitta qiziq narsa bo'lib qoldi. Hozir Tron 24 dinglar, repost o'zbekchasi. Komediyuz. O'sha qayerga borsangiz yopilib ketaverganmi deyman. Podkastga navbat kelchekin. Da, da, mana sizlar ham yaxshi vaqt. Ko'pchilikni talaba taklif qilaman. Ha, yana aytgancha ani aytish qolgan uyushmagan yoshlar ham yo'g'ammamidiz? U yoqdan admin bo'lgan deysiz bir. Siz hech narsa isbotlab bera olmaysiz. Dalilingiz yo'q. Yo, prosa biz memlarni chiqarishda aktiv boshlagan vaqtimiz uyushmagan yoshlar ham bir joylanib qoldi, keyin yana to'xtab qoldi. Biz so'kib-so'kib chiqib ketdik. Qara-qara. Okay, nima Comedy Club i Comedy Uz birinchidan Comedy Uz bu Comedy Club ning o'zbekcha variantimi i Comedy Uz ning rivojlanishiga yetmagan yetgan nima yo'q edi Comedy Uz da? Nima uchun Comedy Club rivojlanib keldi Comedy Uz? Pul yo'q edi, pul. Pul. Asosiy pul shu. Pul, chunki biz kechki payt nimaga o'sha efir payti hamma boshqa endi yumoristik janrdagi nimalar loyihalar million birontasi yo'q bu paytda hamma ko'rardi, keyin ko'chaga chiqqanda odam bizni tanirdi, biz rasmga tushardik, metroga tushib ketardik. Boshqa darajada yashagandik. I komediyaning eng asosiy muammosi o'sha pul bo'lgan, pul topolmaslik. Hozir ham yumordan pul topish qiyin, hozir ham stand-up komiklarni orasida barmoq bilan sanarlisigina u sohasidan pul topa olyapti. Vayn-chi, masalan, yumorga kiritmaymiz men o'zini shu hozir yumorga. Ну, Vayn ham kiritish mumkin, но endi Vayn da kiritsa bo'ladi. Aynan yumoristik Vayn qiladiganlar bor-ku, ularni da kiritsa bo'ladi. Mumun akadan masalan, oxirgi videolaridan nima yangi uruvenga olib chiqsa ham bo'ladi, avtomatlar bilan. Da, bu ham yumor. Lekin ana ibratli Vaynlar emas, lekin. Ibratli Vaynlar ham kulguli, to'g'ri. Lekin yumor boshqacha ma'noda kulgi. Kuldirish uchun qilmaydi, bu narsa yig'latish uchun qiladi. O'tirib olib kulamiz ularning ustidan. Lekin mana bu eski san'at vakillari qiziqchilar haqida gapirdik-ku, kulgi shouga Zokir Ochildiyev chiqqanini ko'rdik-da, juda boshqacha vibus chiqqan ekan. Kulaman deb tar to'xtatib yarim soat kulaman, keyin yana ko'raman, yana to'xtama, yarim soat kulaman. Zokir aka maoshli, Zokir aka maoshli. Yib qo'ya qoldingiz ana. Na, na. Taha va bo'yin boshqa vibuslardan shuni bitta level shuni balanda turibdi. Qandaydir. Konechno. Lekin bunchalik odamni tipo ko'rardim oldin televizorda chiqqanda ko'rsatuvlar, men bu darajada yumor o'ta kuchli odamni hisoblamasdim, lekin bachkana hazil ham qilib turardi. Shu mana shu improvizatsiya muhitida bilinadi-da, aslida qanchalik o'sha odamni yumor yoza olish qobiliyati qanchalik kuchliligi. Improvizatsiya deydi-da, ham yorib tashladi-ku, yorib tashladi, ko'zlarimizdan yosh chiqib ketdi bizga. Soqol desam deki, kesib tashlar deyiladilar. Men o'sha nima joylarda og'iz, lab intim zona emas, kimga qanaqa? Nima ana oxiridagi zo'r edi, monastirdagisi nima? Pivo zavodlariga monastir nomlari qo'yilgan bo'lsa-ku, odamlar kelib pulini ichib, pulini to'lamay ketmasin, xudodan qo'rqsin deb. Moshni. U endi haqiqatda zo'r. Ba'zida shuni sezib qolam, bizga shunaqa yumor aytsang, bizga g'alati qarab qoladi, ta monastir bu deb. Bu yoqda tipo cho'rni sezib turibdi, qanaqa biz masalan intellektual yumorni hisoblaymiz. Ну, shunaqa qaziq aytib qolamanki, prosa qo'yib qolsang, men qilib qo'yib qolsak, ta yo libo tushunmaydi yo yemabdi deydi. Kimiz o'ylanib qolamiz bunday qarab. Ya hozir o'zbeklarning miyasi yopilish jarayoni ketyapti.
misol uchun 90-yil estradalarni qanaqa ochiq, qanaqa erkin setora guruhlari. И shunga yarasha o'sha paytda xandallarga o'xshagan zo'r yumorist guruhlar bo'lgan. Hozirni qarasangiz, o'zi ancha konservativlashyapti va bu muammo, lekin mening fikrimcha jamiyatning konservativlashishiga qarab turib, u jamiyatga o'xshash ham ne stoit. Odam o'zi xohlagancha yashayverish kerak. Yopilyapti. Qaysi ma'noda? Boshqalar ham bor-ku, misol uchun. Shu 2000-yillardagidaka endi ana qirib tashlayotgan yo'q-ku. Qaqqa erkin ijod qilayotgan anaqalar ham bor. Erkin ijod qilayotgan hech kim tanimayman lekin. Nimaga massachi? Masalan, massani konservativ qatlam yoqtiradi-da, tam nima deydi, prem mana mentordek ko'radi. Massa o'z qanaqa qilib Kuchinskaya tema bor deb. Balki massani umuman eshitmagan ekanman, hech narsa deyolmayman hozir. Yo, biz auditoriyasini bilamiz-ku, tam nima deydi, uni konservativ odamlarda, lekin massa kirsangiz XBet reklama bor, tam kachoguluk qizlar hamma narsa bor. Endi prosta o'ylang, libo pul yoki uni kachoguluk avtoriteti tam sizga qolgan nimalar huquqni berib qo'ysa kerak, qanaqa narsa yo'q. Tak prosta tak nima deydi, tam 7-8 million oylik odam topadigan, tam oddiy ishga qatnamaydigan odam nimani gapirib qo'ysangiz, tipa siz fikrga haqqingizni qo'yib qo'ysa kerak. Parallel dunyodagi o'zbek YouTube'da masalan kommentlari. Man Dumba degan qo'shig'i bor-da. Nimasida klipi polmi mana shunaqa seksualniy temada Dumba qizlarga o'xshab olaman. Da, lekin kirib kommentlariga kirsa, "O, zo'r yondiribsiz, anaqa, manaqa umuman yo'q bo'yik, sukish, narsa qilish, san dayus deysh." Dayus deysh. Hamma sizning kommentingizda. Hamma sizning kommentingizda. Chunki yozishing komment ko'proyapsiz. Men bitta narsa aytaman har doimda. Haterlarimsiz men kimman? Men hech kimman. Tushunasizmi? Haterlarimsiz. Men haterlarim borki, men borman, men borki haterlarim bor. Haterlar, bizni ham hate qilinglar. Faqat like ham bosinglar lekin. Haterlar armiyasi, biz dunyoni egallaymiz. Biz dunyoni qo'lga olamiz. Haterlar armiyasi. Yumordan aynan publitsizmga tushunishim bo'yicha siz ko'proq o'zingizni как публицист позиционировать qilasiz. Hozir уже публицист emas endi, chunki hozir matn bilan ishlamayapman. Okay, bu umuman yo'nalishga avval deylik publitsizmga o'tgansiz, baribir yumordan. Mana qanaqa jarayon, ya'ni televideniyadan ketib bunga o'tdingizmi? Bu o'sha blogosfera Telegram kanali ochganimda, Safari Telegram kanalida publitsizmga shug'ullanardim. Bu yerda matnlar berardim, o'zim fikr berardim, bu chistiy publitsistika. Bu jarayon juda uzoq kechgan. Men o'rtada har xil davlat ishxonalarida ishlaganman, yo'l qurishda ishlaganman, yana umrimni befoyda sarflaganman qaysidir joylarda. I tushunganki, men shu-taki davlat ishi meniki emas, Nozimjon, baribir nimadir qilishing kerak. I vot o'rtada shu so'z erkinligi chiqib qolgan paytda shuna poyezga chiqib oldim. Vot i hozir mishlas, sir bo'lmas. Hozir YouTube kontent qilaman va o'zimning kichkina PR agentligim bor. O'o. Ha, qiroda. Nima? Sizcha, yesilcha, PR agentstvo bo'lsa. Vakansiya olib qo'ysang. Nimani intervyusida, intervyu TV intervyusida nimadir dedi degandingiz? Comedy Club, Comedy Club. Murod Haqnazarov degan bor, Erik Haydarmi? Bir nima balo bor? 2003-lar, 2005-lar, 2007-lar, 2020-lar. Radikal, radikal barsachi. O'sha intervyuga anaqa bergan, aytganki, komediya uzdi bolalar bir kuni meni rasmga tushaylik deb chaqirdi-da. Urdi meni deganda. Ya, komediya uzdi bolalar emas, bir kishi edi, men o'zim edim. Ha, bitta o'zi chaqirgan. Endi bu Elmurodki nima? Ikki kishi kerak. Endi anaqa bitta uraman, tizzalaring qaltirab ketadi deyoradi. Yo'q, buni ka ko'rganman, ozgina shabatalatib qo'yganman, endi u keyin o'rnidan tura olmagan zarbadan keyin. Haliyam kallasida nimadir bording. O'shandan keyin Erik Haydar degan nimasini topib oldi-da, shaxsda ikkilanish boshlandi. 2003-da, 2002-larda. Jurnalistikada qancha payt ishlagansiz taxminan? Men hali ham jurnalistikada shug'ullanibman. Podcast это всё-таки журналистика, интервью жанры. Энди асосан фаол шуғланганым, 3-4 йил шуғландым. 3-4-24 дан. Журналистикада пул топиш қанақ вахолайсыз? Биз аян медиада пул топишнинг типа мавзу тайёрлагандик. Прямо 3-24 да кўргансиз, редактура там. Сфера қандай? Бизда оптингиз ҳам каттароқда ба? Ну медиада нима ойликда бизда асосиси журналистика фақат ойликда яшаш мумкин ёки мустақил нарса очиб нимадир қилиб ўша медиада. Лекин медиада кенгроқ соҳа-ку, мана вайнерларни кўрсангизлар қанча пул топишяпти. Juda katta pul topishadi. Bu media blogosfera ham endi считается так. Вот. Топша мүмкін, топмаслыгы мүмкін, хамасы адам өзіге баулық. Агар адам өзінің үстінде өзі ішлемесе, бір жерге қатып тұрыверсе, дарақ бітті жерде көкерер екен де, бір жерде отырыверсе, отырыверады. 10 yildan keyin so'ragan paytingizda ham o'sha shukr qilib o'tirgan bo'ladi. Tosh tosha qovoq suvda tashkilotda ishlayotgan bo'ladi. Buni oldin ham shunaqa. 17-18-yil, вот 19-lar so'z erkinligi zo'r edi, hozir yopilib ketdi. Degan gaplar qanday qaraysiz? Men o'ylayman, katta
Okey, farkı bordur, lakin cekette mi? Siz ne deliyiz? O tüşüş bor, ona katta tüşüştüm benim sözümü yapmam. Lakin anak bor tüşüş, en zor payıda 18-19 yılıydı. Keyin bosimlar bo'ldi, shaxsan o'zimga ham ko'p bosimlar bo'lgan va qaysidir sababdan shu sababdan chiqib ketishimga, blogosferadan chiqib ketishimga sabab shundan saladan kelsa bo'lgan. Va kanal temalari bosimlar orqasidan oldingiz. Mana bu eski kanalingiz bor-da, Azim Safarmi, Safarmi tur. Qalam o'zingiz yozasizmi? Qisman meniki. Bir qismi menda qolgan, lekin katta qismi o'tib ketib qolgan hozir. Tushundim. Ana shu jurnalistikada endi pul so'radik, pul topsa bo'lar ekan. Qarangiz, juda yaxshi, oson javob berib qutulib ketdingiz, bo'ldi. O'zi qiyroq qo'ymoqchi edim. Ham 4 ta mavzu belgilaganmiz, bir 20 ta gaplashamiz. 20 sekundda shu pul. Bu havoga rahmat bo'lmasin. Men mani o'zini shaxsan qiziqtirgan narsa, mana bu kritika bilan qanday? Men gap tilmaga bo'ldim, mana shuncha odamnikini. Savol so'ramoqchi bo'ldim. Ham eng ko'p, nima deydi, eng ko'p deb, uzr endi, eng ko'p master. En katta misollardan bittasidan u ko'p hate'ga uchraydigan odam sifatida blogger qanaqa o'zingizga psixologiyangizga men o'zimni ko'p hate'ga uchraydigan blogger sifatida bilmayman. Bannerlarni ochinglar, ko'rasizlar qanaqa hate'ga uchrashini, har bitta videosi, har bitta posti. Men shu ma'lum bir qatlam vakillari tomonidan hate'ga uchrayman har safar, chunki ularga yoqmagan gapni gapiraman, lekin men o'z yo'limdan qaytish niyatim yo'q. Chunki men dunyoviy O'zbekiston tug'ilganman, farzandlarim ham dunyoviy O'zbekiston tug'ilishini, katta bo'lishini xohlayman va O'zbekistonni dunyoviylik prinsiplarini saqlab qolishga, bu qadriyatlarni kuchaytirishga va nimadir bo'lsa ham jamiyatni qandaydir o'zgartirishga. Ну это бу иллюзия, manaki tipa men jamiyatni o'zgartirishga harakat qilyapman. Yo'q, yo'q. Ну да, soqqa ham istayman. Unaqa o'zimni avlo yasashni niyatim ham yo'q, lekin baribir shu nimadir qilish kerak, nimadir o'zgartirish kerak. Potom shozar internet o'tsangiz, lentani o'tsangiz, agar YouTube boshqasi o'tsangiz, agar ну везде мусор, везде малограмотные люди говорят о каких-то низких вещах, misol uchun ayollar urushmas, ular odam sifatida ko'rmaslik, konservativlik, qadimchilik. Juda ayol kishi matematika o'qib nima qiladi deb qoladi. Ну да, вообще o'qib nima qiladi? Uyga chiqib nima, uydan chiqib nima qiladi? Yo, masalan, balans bo'lish kerak, balansda dunyoviylik balansini mana sizlar to'ldiryapsizlar, men to'ldiryapman, boshqa podkastlar bor, boshqa talantli ijodkorlar bor. Balans bo'lsa yaxshi ashala, mana Turkiyani qaranglar, Turkiyada u taraf ham, bu taraf ham, bu taraf ham o'tkir dinchi, u taraf ham o'tkir liberal yashashyapti-ku. Mana shunaqa balansda biz ham yashay olamiz. Men so'ramoqchi bo'lgan narsa, masalan, jamiyat konservativlashyapti deymiz-ku. Men o'ylayman, mana dunyoviylik prinsipiga keladigan bo'lsa, hozir oxir payt o'ylab qoldim, to'siqlarmi, jamiyat qo'ygan to'siqlar ham madaniyda baribir ham diniydan ko'ra. Ya'ni ilgari ham bo'lgan u narsa. Internetga kiradigan bo'lsangiz ham gaplarni ko'rsangiz, ko'p anu odatlarda, ya'ni masalan, xuddi shunaqa tipa musulmon bo'lsa ham boshqa yashaydigan odamlar ko'pda, ya'ni u yoq kirib olganlar просто qanaqadir bir-birimizga to'g'ri kelmaydi, qanaqa mantiqqa to'g'ri keladi, bu unga bunga to'g'ri keladi, tortishadi, keyin oxiri o'ylab qoldim, nima deb bo'ladi, masalan, ba'zida radikallashuv darajasi yuqori deb aytib qolaman, o'ylab qolmasmiz-da, masalan, bizda radikallar juda ko'payib ketdi, internet hisobini shunaqa o'ylab qolmaymizmi? Mediada, mediada aynan. Katta ehtimol, katta ehtimol. Endi biz hozir yashayotgan davr negativ davri, chunki internet любойjada rus blogerlardan so'rasangiz ham, Yevropa yoki umuman dunyoning istagan taniqli blogerdan so'rasangiz ham, hammasi asosiy muammo sifatida negativchilarni aytadi. Bu normal holat va sizning fikringizga qo'shilaman, chunki rostdan ham balki biz oshirib yaratgandirmiz, balki biz o'sha shirib namoyish qilingan tarmoqlar tomonidan narsani ko'rib shunaqa fikr bildirayotganimiz, lekin atrof muhitiga qarasak ham tendensiya bor. Unaqa jo tez emasdir, unaqa jo yorqilmasdir, lekin internetdagidagi unaqa o'tkirmasdan. Masalan, Akbar, o'zing aytib qo'ya qolasan, Zartosh xonadagi narsani ikkimat. Ha, aytmoqchi, sizga kompliment ham aytaylik, faqat ustingizdan kulolmaymiz. Zartosh xonaga diplomatiyamiz yo'q edi. Birinchi o'pisk oldingiz Baxtiyor Alimjonov bilan. Aha. Podkast, o'sha podkastingiz chiqqan ertasi kuni men Zartosh xonaga borib qoldim, 4-5 ta ustasi bor. Shu podkastingizni muhokama qotiruvdi-da. Baxtiyor Alimjonov ham naqa debdi, anaqa 4 ta 5 ta usta baqirib gaplashib o'tiribdi, klienti ham bor. Juda katta kompliment. Kecha ham bordim. Onu ko'rasiz, sochim oldirilgan. Kecha ham bordim, kecha ham ikkinchi o'pisga gaplashib o'tiribdi. Faqat boshqa sartaroshxona bu. O'zi boshqacha. Ha, boshqa sartaroshxona. Target auditoriyasi his qilyapsiz. Men aytib o'ylab qoldimki, subyektivda ham gapirib beryapsiz, men aytaman, sartaroshlar normal kontent ko'rar ekan. O'zi bizni sartaroshlar qutqaradi. Da, просто men ham hozir bu sartaroshlar taksiga chiqaman, Anjoliyaga so'rayman, tipa, kimlarni ko'rasiz deyman, men aytayapti, nima, Jahongir Latifovni ko'raman, buni ko'raman deyapti, keyin aytayapman,
sizni so'rayman, aktivist so'rayman, yo'q bo'lar so'rayman. Har xodimni so'rab chiqaymanda. Hammasi bitta javob beradi. Men ko'rmaysan, o'zbekchilikka to'g'ri kelmagan narsalar gapirishadi, deyapti. O'zbekchilik? Da, vot. G'alati javob bo'ldi. Ko'pchilikdan, ну, uyga borsam ba'zan so'rasam, o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydigan gap aytadi. Keyin so'raysiz, o'zbekchilik nima edi? Keyin shunga men ham endi ko'pchilik real hayotda so'ragan odamlar ham diniy motivlar aytmaydi-da. O'zbekchilikning gap ko'p ishadi-da. Shunga men o'ylanib qoldim. Bu o'sha qizil ma'naviyat ta'siri bo'lsa kerak. Prem bizam ularga chiqqan paytda o'zbekchilik ma'naviyat qilgan narsami? Ну да. Suniy mentalitet demoqchisiz, yasalgan mentalitet demoqchisiz. Suniy mentalitet degan tushuncha mana shu ну to'g'ri mentalitetni har doim siyosat shakllantiradi. Bu haqida oxirgi podkastimda ko'rishlaringiz mumkin. Etna psixologiyada kirib obuna bo'lib like bosib qo'yasiz. U ham o'sha yerda buni ilmiy tarafdan tushuntirgan. Ma'naviyatni bu siyosiy produkt xalqqa singdirilgan va xalq o'zini mentalitetga o'zi tan olgan. Uni suniy boshdan suniy singdirilganligi lekin rost. Bu o'sha ma'naviyat bu kommunizm yo'q. Endi biz tipa bozor iqtisodiyot quryapmiz. Ну, xalqni yashash sharoiti oshmayapti. Nima qilishimiz kerak? Ну, qanaqadir ideologiya kerak. Давайте xalqni ishontiramiz, что ular juda buyuk, axloqan yetuk, ulardan zo'ri yo'q va mana shunaqa konservativga moyil qatlam qo'llab-quvvatlaydigan ideyalarni kiritishgan va xalq buni yaxshi qabul qildi. Biz o'z aytamiz, ma'naviyat, ma'naviyat odam zerikib ketdi, ma'naviyatdan deymiz-ku. Na samom deyla yo'q, hech kim zerikmagan. Ma'naviyat bilan hali ham odamlar yashayapti, aksariyat. O'shun qo'llab-quvvatlaganligi uchun ham qabul qilgan u narsani. Yo'q, qo'rquv sabab ham, u maktabda eslanglar, mana ma'naviyat. Hozir endi shuni o'rnini undan battar chiqyapti, ну, sezyapsizmi, ham там qizil tabletka atamasi bor-ku, там красная tabletka deb. Shuni tarafdorlar, ya'ni nima deyim, toksik maskulin mujiklar chiqadi-da, там. Haftasiga 5 kun 8 soatdan ishlash, luxt ishi, там soqqaqqa trading boshlan, o'tdaki Andrew Tate degan odam ko'rgan bo'lsangiz, keltir. Sezayotgandir siz bizda ham o'zi ufuri bor, ya'ni biz hali matritsiyaga kirmagan davlatmiz, kim 5 kun ishlayapti 8 soatda. Orzu odamlarga bunaqa ishlar. Endi ular aytyapti, tipa nima deydi, o'qituvchilar gapini mensimaydi, nima deydi, hammasi qarochi dunyoda nima deydi, kosmologiyada qaraydi ular, qanaqadir yolg'on bitta dunyo bor. Kim ular real dunyoga chiqish kerak, qanaqa kurashib turib. Shu narsa o'zi boshlaydi, nima deydi, kachatsa qilish kerak, qiz bola uyda o'tiradi, ayol kishi uyda o'tirish kerak. Bu nima deydi, har xil konservativ qarashlarda to'plamasiga aylanib boryapti-da, u ma'naviyatdan qo'rqinchliroq lekin menimcha. Да, конечно, конечно. Вот o'sha shimoliy Chechen, shimoliy Kavkaz xalqlari madaniyati kirib kelyapti, ulardagi zamonaviy o'sha qizil makasin kiyish, soch nima kuzgacha ustirish qo'shiq aytlari ham rasmga tushganda как будто anaqa tushsa rasmga ilgari ota-bobolarimiz normal rasmga tushganku, to'g'rimi? Normal o'tirib kasbini to'g'irlab chiroyli tushgan rasmga, chunki bu rasmni nabaralari ko'radi, yillik 100 yil albomlarda saqlanadi, shunaqa turgan anaqa turib olishadi, как будто nima deb yomon narsa yeb qo'yganda. Yo'q, Habib bitta mana bunday tushib qolsa hamma ketdi mana bunaqa. Endi u trendda. Savodda hamin qatorlar uchun bo'lgan madaniyat va uni juda yaxshi qabul qilishadi. Mana atrofimda bunday odamlar ko'p. Ular o'zini juda aqlli hisoblaydi, lekin masalan biz o'sha Android haqida post qo'ydik, lekin nimaga tam aytgan biz infolotda hozir bir nima deydi, lo'x qiladigan narsa sotadi, kurslari bir tiyin. Qizlar urush haqida kurs sotganda, короче, tasavvur qiling, qizni urush kimdan o'rganyapsiz, pul to'latdi, ну. Tibol qamaldi shekilli bu yaqinda. Nima, ya rasmiy ravishda ayblov e'lon qilishdi, uyxonaga qo'yib turib, hibsga. Hibsga olingan mish qildi. Hibsga olingan, keyin rasmiy ayblov e'lon qilishgan, endi tekshirish kerak sudya, sud bo'lish kerak qizga. Sharlatanda, короче. Bizan odamlar ham uzr, ro'sam juda sodda hamda, ko'p chiqadi-ku, aldangan yoki boshqa narsa qilingan bo'yicha. O'z men o'tgan safar ham aytdim, birinchi o'rinda turadi mashinchisi O'zbekistonda. U daraja mashinchisi darajasidagi birorta jinoyat yo'q-da, o'g'irlik ham ancha kamdi uni. Xojaka deb qo'yadi yana bir. Birinchi o'ringa chiqqan sababi firibgarlik uchun jazo juda yengil. 3 yil nima u? Milliard pulni o'g'irlayapti-da, 3 yilga qamab qo'yapti. Odamlar o'zi biznes qilib qo'ygan. Men tanishlarim bor shunaqa, taniyman bir bitta ikki odamlarni. Ulardan biri manman. Piar agentsiya deydi. Haqiqatan 1 milliardga kimdir o'xlatishadi, 3 yilga kirishadi, amnistiyaga tushib 1.5 yil 7 oyda chiqib kelishadi. Milliard qolgan. Milliard cho'ntakda. Ya milliard qaytarib to'latmaydimi? To'lamasangiz qanaqa to'latadi? To'lamasang qamatadi. To'lamaganing uchun. 3 yillikmi hozir? Mana men ham 1 milliard qilib o'tirdim. Hazil. 4 milliard bo'lsa ham, shu maksimum 4 yilga. I qanaqadir mulklaringizni olib qo'yish mumkin, lekin siz oldindan bilib reja qilasiz-ku, shu nomingiz ishlasa bo'lmaydi, ishlasa qolmaydi keyin sizni. Anaqa aytolmang, hozir biz anaqa jinoyatga degan modda ham bor. Shoshmanglar, ну типа odamlar qamalish ham shart emas, biz Dubayga bir reys chiqib kelishyapti xolos. Nada. Nada. Yoki mana ola qarab qo'yay. Turkiyaga ketishyapti, uchoqga surishyapti.
Hay bo'ldi, bo'ldi. Fortichkalar ko'rsin. Naqa. Lekin sizlar bunaqa ishni qilmanglar, ha? Sizlar normal odamsizlar. O'sha nima gapda aytilganda sizlar qamoqdalanglar. Sizlar qamoqdalanglar va sudega tinglar. Ko'proq beravering menga denglar. Nima o'z umuman tarixiy kontekst kontent masalasida ya'ni Alimjonov bilan yana boshqa umuman chuqur-chuqur bor sondan songa kirib boryapsiz jamiyat tubigacha. Faqat tarix emas. Da, jamiyat tubigacha kirib borilayotgan kontentlarda sizda men ba'zi odamlarda samotsenzura bo'ladi, ne to što bosim qilishadi. Jamiyatni bosimdan ko'pchilik qo'rqadi. Men blogerlar ham, masalan, gaplashganimizni bilamizki, ya'ni men bu narsani aytsam yoki men buni qilsam menga toshib tashlaydi. Siz menimcha bilasiz oldindan, da bu haqiqat, tarixiy fakt, nomanga toshib ketishadi. Shu risk bilan ketaverasiz, a? Shu risk bilan har doim qilaman, chunki meni bir g'oyibona ustozim bor, Aleksandr Nevzorov degan odam, o'shaning bitta ajoyib gapi bor. Reputatsiya uchun xavotir olmaslik uchun reputatsiyani bir marta yaxshilab tushirib olish kerak. Keyin butun umr xohlagan ishingni qilib yurish kerak deydi. Qasr ma'noda men ham shu shiyorga rioya qilaman. Gapi haq. Men qanaqadir o'zimni reputatsiyam uchun unaqa ja qadrlashga jana qanaqa aytsam men. Men o'zi birovlarning fikriga qo'p qo'yganman. Вот. А тем более хейтерлар. Вот. Nimaga men ular istaganda bo'lishim kerak? Nimaga men ular istaganda yurib turishim kerak? Nima? Xo'p, qo'yib qo'yganlik fakti bilan so'ralsa, aytayotgan san, tubga boryapsiz ham, mana nima deydi, og'al aytayotgan gapni aytayapsiz. Bir fikr aytib qolishdi, endi juda qattiq iltimos qilishdi, shuni Nozim Safaridan so'rang, bilaylik, bizga javob bersin dedilar, shuni aytib qolay. Ular aytayapti. Masalan, gaplar to'g'ri deydi, no qanaqadir odamlarni nima deydi, o'ta ochiq va agressiv ba'zida o'tinma ochiqlik bilan bo'lgani uchun deydi, ularni apatiyaga tushirib qo'yadi odamlarni deydi yangilikda. Ya'ni juda bosim bilan tashlab yuborilyapti-yu odamlar zashitni nimaga turib olib, nima qilayotgan degan gap. Nima? Nima dedinglar? Ne qilib tushunmadim men bari. Qanaqa zashit? Sizchingizni nimaga qo'yishingiz? Men tushunmadim. Haqiqatlarni silish kim ko'p o'rtashyaptilar. Da, i zashit nimaga turib qabul qilmayapti? Shok terapiya bo'ladi. Buni sababi bor. Endi baribir men podkast qilishimni oldin ko'p o'ylaganman. Qanaqa podkast qilaman? Nima qilaman? Boshqalardan nima bilan ajrab turaman? Misol uchun sizlar mana o'zlaringizni boshqalardan ajrab turadigan odam soniga xolos faktorlaringiz bor. Odam sonidan tashqari sifat darajasi pastligi ham bor. Hozir. Bo'lmasa men o'zim keldim-da bo'lmasa hozir bo'lmasdim. Men yaqin oylar oldin, 1-2 yil oldin dekonstruksiya degan g'oya bilan qiziqib qoldim. Jamiyatda o'rnashgan stereotiplar bor, jamiyatda o'rnashgan shablonlar bor. Hamma dunyoni konstrukt bilan qaraydi. Shuning uchun tarixga bir yagona to'liq shakllangan tizimli konstrukt sifatida qarashadi. Ammo podkast qilgan shu narsani aytdim, o'yladimki, davayte men olimlarni chaqiraman. Olimlar bu bizdan ko'p narsani yaxshi biladi, o'zini ham chuqur biladi va ular haqiqatdan ham o'sha konstruktlarni buza oladi. Men shunchaki dekonstruksiya bilan shug'ullanyapman, o'zi aslida qilayotgan ishim. Tarixchini chaqirib qilayotgan ishim ham dekonstruksiya, yoki san'atshunosni olib chiqqanim ham, astronomni ham olib chiqqanim, yoki mana yaqinda etnopsixolog bilan qilganim dekonstruksiya. Chunki men qanaqadir reaksiya bo'lishi kerakda. Xo'p, qo'y. Agar meni hit qilishayotgan bo'lsa, agar bu hayp bo'layotgan bo'lsa, agar bu ketma-ket radiallar, postlar katta-katta nimalar savolayotgan bo'lsa, demak, amalga oshibdi. Zashitda sarabot. Demak, chunki dekonstruksiya har doim og'ir jarayon bo'lgan. Tasavvur qiling, siz nimagadir ishonasiz-da, qanaqadir dunyoni shablon bilan ko'rasiz, o'sha shablonni tars urishyapti. Kimdir shuni yengil o'tkazadi, kimdir og'ir o'tkazadi, kimdir prosta quloq ko'zlarini yopib oladi. Значит, men qilayotgan ishim to'g'ri, men qilayotgan ishim effekt beryapti. Gap yo'q. Tam berdim lekin. Zaym xaytlarga qaramasdan gapiruvchimiz degan, o'zimizga o'xshab. Mayda, 3ta patsan yig'ilib nima qilyapsizlar? Nu hay 3ta patsan kanal ochdi, 3ta patsan podkast olyapti, 3ta patsan nima qiladi? Yana har safar gap shuda, ani. Ana fikrga aylim, oldin birinchi mikrofonga so'kishdi. Betichkada qissalar, yerdagi mikrofon olib keldi, kamera qo'ydi, boshqa qildi. Endi biroz 3ta patsan o'tirib nima qilyapsizlar? Endi Nozim aka nima qilyapti bu yerda? Nozim nima qilyapti? Buni bala bordi, olib chiqdi. Nozimga ko'chada tanib qolishadimi? Ko'chada ham bo'ladimi unga? Tanib qolishadi, ko'p rasmga tushib ishlashadi. Men ko'chada o'zimga nisbatan hech qachon agressiv uchratmaganman. Faqat internet deganda, значит. Da, internetda. Skoreysa internetda sukkan odam kibe, Nozimga rasm chiqib qo'yaylik. Shunaqa holatlar ham bo'lgan. Lekin kommentariyada yomon sukasi ham bir xil payt. Bir payt ko'rib qoldim, shunday birinchi opuska edi, Baxtiyorjon tagida turibdi. Bu narsa masalada yozgan siz ham tagidan shu shuni. Yo, siz ulgurib qolgansiz, men odatda srazu o'chiraman keyin. Yo'q, yo'q, yo'q.
anaqa men yozolmayman da masalan uzoqlar o'sha organ anaqa astagfirullah astagfirullah bo'layapti yerda. Yo bu ham o'z ustida ishlashim kerak. Hozir bu narsani kamaytirganman. Hozir umuman javob bermayman. Ba'zida javob berishim mumkin. Noyinakda shunaqa bo'ladiki, shunaqa tupitsalar bor-da. Nastolko tupoylar borki, tupoy-tupoy-tupoy-da. Вот o'shalarga nisbatan ba'zi ishlatiladi bo'ldi. Insoniylik yo'liga tushirib bo'lmaydigan shaxslar bor. O qanday siz aniqlaysiz klassifikatsiya? Ba'zi so'zlar bormi aynan? Manda radar bor. Radarlar ting-ting-ting-ting-ting-ting. Soatga bunday qaraysizmi? Dalboy yo dalboy. Dalboy va metr bor-da. Nimaga aynan man tarafga? Mana shu tarafdan kelyapti-da. Apparat to'g'ri ko'rsatdi, ishlayapti lekin. Yani bitta stereotipda o'zi bu stereotip emas, yaratilgan stereotipda masalan, hozir ko'p trendga chiqib ketdi, balkim to'g'ridir ham, institutda o'qish kerak emas, hech qanaqa bir tenga qimmat narsa, vaqtlaringni ketkazmanglar, balovatlar qilmanglar deydi-da. Men uncha qo'shilmayman misol uchun narsaga. Masalan, sen aytasan, bir shakar aka universitet tanishgansiz deyli. Men universitet tanishganman. Ha, masalan, universitet, universitet kirib men ham juda ko'p bilim oldim, narsa qilib deyolmayman. Men bitirdim. Eng katta olgan narsam tanishda, masalan, networkingni. Olgan narsam. Lekin hech bo'lmasa, masalan, kelganim dunyo qarash boshqa narsa o'zgaradi. Baribir o'qish kerak deb o'ylayman-da, daj O'zbekistonda ham. Faqat salinda qaysi institutga ham bog'liq, sal to'proq bo'lsa institutga baribir o'qish kerak deb so'layman. Ba'zilar aytadi, nafiy deydi. Umuman o'qish kerak emas deydi. Networking beradi, institut ko'p narsaga sababchi bo'ladi, lekin arziydimi 4 yil umr sarflashga bu networking? Har kuni bor. Shuning uchun bu networkingni tezroq, samaraliroq tarafdan topish mumkin, lekin buni keyin tushunadi odam. Birinchi kursga o'qish kerak. O'shani tushunish uchun ham institutga kirish kerak emas. Va o'shani tushunish uchun 4 yil sudralib yurish kerak-da. Da, qasrbonda da ma'no bor, ma'no bor bunda. Men lekin o'zimni janlarimga akamning o'g'li katta bo'lib qolyapti. Men aytdim, aka, institutga o'qitmang dedim. IT-ga bering. Bosib-bosib faqat IT bilan shug'lansin. Chetelga ketib, bunday kompaniyaga ishga kirsin, bu yerlarda yurmasin deb maslahat berganman, lekin ular hali ham qarashadi shu to'g'ri, institutga kirish kerak. Bitta davlat ishi bo'lsa yaxshi bo'ladi. Davlat ishi bo'lsa. Endi davlat ishiga uncha endi bu vashi yana. Nozim jon nomadatin zabayasa. Nozim.com. Nozimaki masalan qilgan podkastlaringizga siyosiy elita tomonidan reaksiya bo'lganmi? Bo'ldi, kecha reaksiya bo'ldi. Kecha tadbirda katta-katta odamlar bilan uchrashib qoldim, hamma qo'limni qisib, yelkamni qoqib, "Molodets, даже biz ham hayron qoldik" deb. Последний otamiz deb, tipa. Oxirgi mana shu oxirgi o'sha Alimjonov bilan ikkinchi podkastni juda maqtashdi. Endi men aytmayman qaysi odamlar ekanligini, lekin oxirida keyin ketadigan alohida kamera ham tayyorlaymiz deb aytishdi. Tipa divan bo'ladi, tapro. Televizor bo'ladi, o'zingni ushlarni ko'rib o'tirasan, pushaymon bo'lish uchun. Ya yo unaqa emas, navbat yaxshi, yaxshi, juda ijobiy. Mamlakat darajasidagi chinovniklarda, mansabdorlar orqasidan shu narsalar yugurib yuradi, bir og'iz bayonot so'rash uchun. Shunda ko'ngil ko'tarildi. Men siyosatni reaksiyasiga qiziqmagandim, но kecha tadbirda shunaqa bo'lib qoldi, uchrashib qoldik. Hamma, "Ey, молодец, молодец." Xavotir bo'lmaganmi? Balki bu narsa menga negativ qarashar, bunaqa narsalarni olib chiqsam, jamiyat tipo tanqidlar bo'lsa, menga chiqib, tipo to'xtatdi bu narsani degan gaplar bo'lish mumkin degan qo'rquvim bor. Menda yagona qo'rquv bo'lgan Baxtiyor akadan. Chunki Baxtiyor aka bu sohaga endi kirib kelyapti-ku, endi mana publichnostga. Baxtiyor aka qat'i aytdim, "Baxtiyor aka, xohlasangiz kesaman" dedim. Baxtiyor aka aytdiki, "Kessang" dedi, "umuman chiqarma" dedi. "Bir sekund kessang" dedi. Baxtiyor aka qo'yil qoldim shunda. И вообще-то Baxtiyor aka mana qasrmonda ayblashim mumkin, lekin tanqidlar yaxshi ko'taradi, xuddi menga o'xshagan, umuman birovning gapi bilan ishi yo'q. Birinchi sonida o'sha adres kiyimni kiyishni men taklif qildim-da akaga. Telegram o'sha avatarlarni ko'rib turman. Oppa, oppa, Baxtiyor aka, men endi podkast qilishdan oldin o'sha odam bilan o'tirib uchrashaman, choy ichaman, gaplashaman, agar ichimlik iste'mol qiladigan bo'lsa bir ozgina ichishman mumkin. Chunki uni men uni tushunishim uchun u mendan nima xohlayotganini bilish, u meni undan nima xohlayotganini bilish uchun. Shunday strategiya. Shuni kostyumda ko'rdim-da, aka, shuni qo'yaylik dedim. Точно просмотр. Я бы зор идея бүген. Aka, farqi yo'q dedim, leksiyalar beraman dedim. Men yo'q qilib olgan, yo'q qilib olgan. Juda zo'r, zo'r anaqa fenomen chiqdi. Da chiqdi birinchisi, taqa taq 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 tanqid tanqid tanqid, kostyum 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 ketyapti-ku, xabar olib qo'ydim. Aka, hammasi yaxshimi? Dedi, nima? Вообще, mana pinagina buzgani yo'q-da. Televideniyada ham o'sha bilan chiqdilar shekilli, lekin. Ha, ketdilar. Bla, u vashi zo'r chiqdi-da u. И ikkinchisida gaplashdik, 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 gaplashdik. Men o'yladimki, endi o'ylayapman-ki, endi aka tanqidlardan charchagandir.
dedim o. Prosta işten taklif etmedim de. Baktı öyle ki bu sefer kanaka kim kıyamaz desem öyle. Ya hangi custom tiktir mi? Atlas'tan dedi. Yeah boy. Da. Maestro. Bu çelik. Zor dediler. Ben şu itirazı nikah düşünmedim doğru. Kaydan kim çıkardın? Kim oldu? Hiç anasal yok. Aldığından atlas adres kiyilgen. Ben gözümlerimi koruyken ben resimlerim tıkırıyor atıp da. Çapanlarıyım proje. Dini ulam alanı kim var? Şeyh Muhammed Sağlık kim var? Top bir kursatacağım mümkün ben. Lekin nima gedir bizani odamlar? Aynan internetdagi, balki bilmam qayerdagi hamdir. Hamma narsadan LGBT yoki o'xshagan narsalar kontekstda qidirib kelaveradi, topib kelaveradi. Hamma narsani ko'raveradi. Bu siyosiy instrument. Mana Putin rossiyasiga qaranglar. Qanaqadir bir xavf sezsa, siyosat nimadir bo'lsa, agar sразу bular shu tomon deydi, tamam. Yo'q, shu mavzuni shu tomonga burib yuborish yaxshi, chunki baribir sotsiologlar o'rgangan. Etnopsixologlar, antropologlar o'zbek xalqini o'rgangan, gomofobiya darajasini yaxshi biladi. I biladi qaysi o'sha narsalarga xalq reaksiya bildiradi va qaysi narsalarni uzoqroq muhokama qilish mumkin, qaysi narsalar bilan ovora qilish mumkin. Putin rossiyasi ham misol uchun 2012 yillagacha umuman LGBT haqida gap yo'q. Na, na. Hozir borgan sir LGBT, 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 LGBT. O'zlari ham zerikishmadi. Родители номер 1, родители номер 2. Menimcha shu mana shu qanaqadir bir nima sezilganida siyosatda inqiroz sezilganida sog'lom siyosiy muhit bo'lmaganda ishlatilinadi bu narsa. Va qasdir ma'noda men agarda politexnolog bo'lgan edim, mana shu maslahatni bergan bo'lardim, chunki effektiv yo'l. Bu odamlar qancha bu narsani muhokama, okey, u masalan nafratlanadi, i qancha muhokama qilsa, u naborot akna virtonni ochib yuraveradi-ku boshqalarga qancha muhokama qilib, lekin baribir shu любой narsani tortib ketishaveradi. Hop, mana LGBT o'zi gapimiz bo'ldi. Yana bitta qiziq kuzatuv bor. Odatda LGBT, Rossiya bo'yicha aytay, o'zi O'zbekiston bo'yicha aytsam agar kimdir ayblab qo'ygandek bo'laman, chunki men bu vaqtda ishlasa bilaman, lekin Rossiya nimasi bo'yicha yaxshi bilaman. LGBT ga qarshi propaganda odatda LGBT vakillariga majburlashadi. Rossiyada ba'zi bir juda LGBT ga qarshi faollar bor, keyin ma'lumotlar chiqib kelgan, shu ularni shunaqa xususiyatlari ham mavjudligini. Ya'ni bu narsaga qarshiliging haqida qancha baqirishingni o'zi bu narsa borligini bilintirib boraveradi boshqalarga. Demoqchisiz. Ya'ni ko'proq bu haqida informatsiya beraman. Pandoroq. Ha, chorni piar to'g'ri piar deb shunaqa qilishgan. Yo'q, yo'q, yo'q. O'zi shu qatlamini vakili bo'lgan odamlarni bilishadi-ku. Ha. Kerakli odamlar biladi-ku. O'shalar orqali qilishadi, ularni qo'li orqali qilishadi, ularni shunga majburlashadi kerak bo'lsa, chunki ular xohlamaydi buni unaqa xususiyati borligini odamlar bilishini. Shundan foydalanishadi. Bu ishga boradi. Men YouTube'da ham Twitter bu Rossiya tajribasi bo'yicha. O'zbekiston tajribasi. Bu teoriyami? Qanaqadir o'zingiz kuzatishlaringizmi? Mening kuzatuvlarim, politexnologlarning ba'zi maqolalari, ilmiy maqolalar bor bu borada. Misol uchun Rossiyani elitasi tarkibida bo'lgan ba'zi bir vakillarni shu qatlamga aloqasi borligi haqida mana Mixalkovni olinglar. Nikita Mixalkov. Duch undan bekorga so'ramagan. Duch so'ragan, ko'rganmisiz Mixalkov bilan? Siz o'shandaqamisiz degan. Gapni burgan, u yoq bu yoqqa gan. Jirnovskiydan ham so'ragan. Masalalari bor. Jirnovskiy ham o'tib ketgan mafob. Siz shunaqa qiladamsiz degan, u ham gapni burib, lekin rasmlarigacha chiqib ketgan. Ana bu saunada yigitchalar bilan pivolar ichib. Nima uni Xabarovsk viloyatiga qo'yilgan nima bo'l, gubernator bilan birga rasmlar bo'lgan Kubaniyadagi hozirgi Ditkovmi-da nima edi? Ditkov familiyasini. Men oxirgi menimcha shu bir oylarning ichida har xil nimalarning ichida kommentariya yoki Twitterda post har xil joylarda ko'rdim-da. Bu nima-ku? Urus qulku, Putin qulku deb siz haqingizda yozishdi. Mana qimni? Ну, bo'lish mumkindir. Ya, men o'ylayman, siz вообще наоборот qarshisiz buni. Men uruslarga qarshi emasman, men. Ne, millat emas. Hozirgi Rossiya hukumatı tomonidan olib borilayotgan agressiv ekspansion siyosatiga qarshiman. Amerika gacha dedik-ku, komitet boshlig'i bilan sizga. Amerikani ham yoqtirmayman unchalik. Jirnovskiy vot Dud bilan bo'lgan intervyuda mana qilganda kartani ko'rsatganda, SSR emas, bu yer kartasini ko'rsatganda vot SSR hududlarini aytganda, bu hali ham hammasi bizningki, baribir qaytarib olamiz bu hududlarni deb, ya'ni o'sha vaqtda uje aytgandi, baribir nima deydi, u shu yerlarning egasi sifatida gapirganda, i ba'zi titatalarda O'rta Osiyo haqida gapirganda, ba'zi joylarda haligacha sezilardi, ma'lum chinovniklar как будто господство над Центральной Азией.
bu narsa yana davom etur, qachon to'xtashi mumkin bu narsa? Bu postimperialistik sindromlar. Rossiya o'zining tashqi siyosatdagi vektorini o'zgartirsa, Rossiyada tashqi siyosatda Primakov doktrinasi yo'lga qo'yilgan. Primakov bu 90-yillarning oxirida Rossiya tashqi ishlar vaziri bo'lgan va u tashqi siyosatda Rossiya o'zini qanaqa tutishi haqida doktrina tuzib chiqqan. Konsepsiya bizda ham bor, tashqi siyosat bo'yicha konsepsiya, lekin ko'rmaganmiz, lekin bor deyshadi. O'sha konsepsiyaga ko'ra Rossiya har doim Markaziy Osiyo postsovet davlatlarida o'zini ta'sirini kuchaytirib borish kerak. И всё. Mana shunaqa narsa bor. Chunki bu, короче, Rossiyani o'sha eski xalob hududlari, vasal hududlari va ular har doim bizga qisman bo'lsa ham, yarim legal, yarim nolegal bo'lsa ham, bo'ysunish kerak degan doktrina quyiga qo'yilgan. Bu qachon o'zgarishi mumkin? Faqat hokimiyat o'zgarib, doktrina qayta ko'rib chiqishsa. O'sha ilgari Yeltsinning ilk davrlarida unaqa narsa yo'q edi. Yeltsinlik davrida nima ish yo'q edi boshqa postsovet davlatlarga. Bu mana shu keyin keldi. Putin keldi-da bu Primakov doktrinasini yangi darajaga olib chiqdi. Chekist sifatida. Ну да, endi chekistni o'zlari tanlashdi. Вот mana endi chekist shu davlatni parchalayapti. Ya'ni u yerdagi rejim o'zgarishi bizga ham qaysidir ma'noda yaxshi tomonlama ta'sir qilishi mumkin. Aniq shunday deb nima deb bo'lmaydi masalan. Lekin hech kim xohlamaydi Rossiyaning parchalanishini, hech kim xohlamaydi. Daje aqsh ham xohlamaydi. Yevropamiz ham bir diniy blogerlarimiz ham xohlashmaydi. Ya, o'n gap nima? Mana shu g'arb yomonlagan g'arb dedi ham Rossiya bo'linib ketishini xohlamaydi. Men maqola o'qigandim shunda, nimaga Rossiyaga hozirgacha urush to'xtatish uchun shuncha juda katta ziyon yetkazyapti endi Yevropaga ham misol uchun qo'shin kiritib to'xtatmadim misol uchun deydi. Chunki Rossiyani bo'linib ketishdan juda katta xavf bo'lishi mumkin deydi. Yana bitta Afg'oniston yaratib qo'yishsa-chi? Yoki bir bitta emas, bir nechta Afg'oniston yaratib qo'yish mumkin. Juda katta Afg'oniston bo'ladi, mintaqaviy Afg'oniston bo'ladi. I Ukraina xohladi, lekin Rossiyani unitajat qilishni, yakson qilishni, parchalab tashlashni Ukraina xohladi. Chunki Rossiya baribir urush tugagandan keyin revanshizm boshlanadi. Ukrainaga nisbatan o'zi urushda yeb qo'ygandan keyin, perg'avorlar bilan to'xtab urush tugatib chiqib ketgandan keyin keyingi avlod vakillarida revanshizm boshlanadi. Hozirgisi ham bu revanshizm, bu o'sha 90-yilda parchalanib ketgan SSRdan qolgan mana bu sentimentlar. Kreml Sevastopol. Bu keyin darsha davom etadi. Xuddi mushakar bilan kelamiz Gruziyada bir guruh rus millatga mansub odamlar bilan putinistlar bilan gaplashib qolganimizda biz aytamizki, iltimos bizga hujum qilmanglar deyapmiz. Это русский. Ikkita ayol ham bor, ikkita eri bor, ikkita ayol bor. Ayol aytibdiki, yo'q, biz hujum qilishimiz yo'q. To'g'risining biz normal odammiz, mana ikkita qizim bor. Qarshi deyapman-da. Ikkinchisi aytibdiki, mana esa ikkita o'g'lim bor deyman. Sizdan esa xavflisiz, chunki o'g'illaringiz biron kun qurol ko'tarib kelishi mumkin deyapman-da. Lekin revanshizm bor. Shuning uchun Ukrainani bu eksistensial muammosida Ukraina yo'q, Rossiyani parchalanish kerak, yo'q qo'rish kerak, yo'q o'zi yo'q bo'lib ketish kerak. Nimaga shunaqa nimaga kelib qolgan vaziyatga bu? Yangi natsizm paydo bo'lmasa bo'ldi ishqi. Uni orqasida. Baxtiyorning javoblar uchinchisini chiqarasizmi? Da, lekin hali bermas. Keyinroq biz o'zi pauza olamiz, chunki yana yangi mavzular paydo bo'lishi. Qolganlarga imkon berish uchun Baxtiyorning javob chaqirish. Ikkinchisida o'zim ham bitta kostyum tiktirmoqchiman. Siz bular tasavvur qiling, uchinchisi boshlanadi. Eh, bular kelay kelyaptida kostyum tiktirib o'tiraylik deb. Voy, bular kelay kelyaptida. İkkalamiz ham adres atlasada o'tiramiz, nasib bo'lsa. Lekin bitta narsani aytaman, mana Baxtiyor Alimjonov bizga ham keladi. Da. Biz so'ragandik, prosta bahorda aytib chaqirgandik, iyungacha bandman edi, o'sha ilmiy ishlarim bor edi, keyin shu ilmiy ish qilyapti-ku shunga da. Ya'ni o'zbek kinoda deganingiz bilaman, o'zbek kinoda 2021 ishladingiz-da, 2021 ishladingiz menimcha. Ha, 2021 1 yil ishladim da. O'zimman, prosta soha qiziq bo'lganligi uchun-da, nima bo'lyapti u yerda, umuman umid bormi, normal bo'lib ketishiga dalishda. Mani bitta odatim bor-da, men o'zim ishlagan joylarni tanqid qilmaslikka harakat qilaman. Shu uchun hozir bu yerdan qanaqadir bir qiziq narsa gapira olaman deb ayta olmayman. Mayli. Korporativna kultura o'zida. To'g'ri-da-qay. Bir tomondan. Endi bu men o'zimning shaxsiy prinsiplarim, buni fikr sifatida propaganda qilish niyatim yo'qmi? Просто зачем? Odamlar bilan ishlaganman. U odamlar bilan hali ham iliq munosabatlar o'rnatilgan. Просто qachondir yaxshi bo'lar kino, qachondir i всё. Boshqa narsa aytmayman. Ha, yana bir so'ramoqchi bo'lgan narsam, o'zbek kino ko'rasizmi o'zi? Oxirgi ko'rganim Osmondagi bolalar 3 bo'ldi. O'ylagan. Kakras. Odamni ko'rayotgan so'rashlar. Qani?
maslahat bermayman ko'rishni. Ya biz ko'rdik, endi prosta siz fikrsiz. Ya o'zi Zulfiqor Musoqovda kuchli pasayish kuzatilyapti. Undan oldingi filmlarni misol uchun albatta ssenariysini ko'rsangiz agar juda yomon kino u ham. Ko'rmaganman hali. Osmonda bular. Undan oldingi bitta Berlin o'q qo'rg'on yaxshi edi. Ну на уровне. Undan oldingilar ham chotni nima. Aytmoqchimanki, Zulfiqor Musoqov o'zi ijodiy cho'qqisidan o'tib bo'lgan, ancha bo'ldi o'tib bo'lganiga. Unaqa eforiyasida ko'p anaqa qorish kerak emas-a. O'sha paytdagi kinolar. Endi osmondagi bolalar ikkini biz zo'r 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 deymiz u, aslida biz o'sha paytdan o'ngimiz bilan ko'rganmiz. O'sha paytda sevib qolganmiz, o'sha paytda unaqa o'zbek kinolari ham ko'p emas edi. Bitta telekanal bor edi menimcha 90-yillar oxirida olingan bo'lsa kino, bitta kanal bor edi o'zbekcha. Keyin paydo bo'ldi yoshlar, moshlar, boshqalar. Ya osmondagi bolalar birinchisi men hozir ko'rsam ham normal deb hisoblayman lekin kino. Men 3-ni ko'rishdan oldin 1-2-ni ko'p chiqdim-da. Katta o'zgarish sezmadim. Qarochi men romantikasi tark etdimmi? Da, balki. Hozir necha yoshdasiz? Hozir 33 yoshdaman. Ha, men ham bir 10 yillardan keyin ko'rib, balki shunaqa uchrashsa bo'lar menda ham. Lekin hozir ko'rsam yaqin orada masalan bir marta ko'rdim men ham shu. Uchta ko'rdim, keyin birni ko'rdim. Menda ko'p shunaqa bo'ladi. Eski men bolaligimda ko'rgan kino, tasavvur qilgan kinolarni qaytib ko'rish harakat qilamanda, o'sha nostalgiyani his qilishni, o'sha zo'r hissiyotlarda bu. Romantika. Ну, ko'p holat shunaqa bo'ladi. Masalan, Ubid Bilan yoqtardim birinchi chasi, ikkinchi chasi. Hozir ham yoqtiraman mana. Hozir ko'rdim, tushunmadim nimaga bunchalik yotib olib yaxshi ko'rganimni. Ну да, yaxshi kino. Ну fanat qiladi, fanatet qiladigan daraja emas. Ну balki men didim, qarashlarim. Mana bu har bir insonning evolyutsiyasi bor, balki shu sababdan unaqa bastir. Shunda hozir qaysi nimaga janr o'tyapsiz? Siz tortadigan Tarantino o'chayotganmiz, yo'qman deyapsiz. Osmonday bo'lib ketdi deyapsiz. Oxir yoqqan kinoingiz bo'lyapti shunda. Oxirgi, yo'q, Tarantino menga hayalam yoqadi. Oxirgi yoqqan kino, yoqqan demaylik, oxirgi chunki yoqqan kino ko'p. Oxir yoqqan mana shokka tushirgan kinolar, men yaxshi ko'raman mana shokka tushirgan kinolarni. Bu platforma. Platformani ko'rmaganmisizlar? Ko'rganmiz. Men ko'rmaganman. Tema, yezi. Sotsializm, kapitalizm atta. Maqsad. Obviously. Bittami ko'rmayman. Bla, shunaqa javob berish esdan chiqib ketib qoladi. Bor, platformani ko'rganmisan desa, obviously deyish kerak o'zi. Yo'q, oxiri bo'yicha bu qizcha shunda tushga tarama nima edi? Odam raqqimagin endi. Siz bilasiz, spoiler kerak emas. Hatto nima kamera tashqa aytib so'rab ko'raman. Oxiri menga nima bo'lib qolgan, sir bo'lib qolgan qandaydir. Menda ham hali ham savol oxiri. Keyin anaqan travel blog to'xtataman deb yozdingiz-a? Da. Nega? Kam ko'rishyapti, ko'p xarajat ketyapti. O'zi boshda qanaqa niyat edi? Niyat bundan qanaqadir pul topish edi, hatto xarajatlarimni qoplash edi. Bahonada dunyo ko'rish. Da, bahonada dunyo ko'rish birovni hisobiga. Lekin odamlarga qanaqadir kontent taqdim qilish. Men ko'nglim og'rigani Parij bo'yicha bo'ldi. Parij bo'yicha ko'p harakat qildim, yaxshi kontent oldim deb o'ylayman. Parij haqida olgan videoni ko'rmagan bo'lsangizlar, ko'ringlar. O'zbek tilida hali beri bunaqa travel ishlatish qiyin bo'lsa kerak, men o'zimni maqtash ma'nosida aytmayman, chunki men haqiqatan chuqur kirganman madaniyatiga, arxitekturasiga. Hozir eslab dajbani ko'zlarimga yosh kelyapti, chunki ko'p harakat qilganman, ko'p o'zimni berganman o'shanga. Yiqqan prosmotr 30 ming, ну хотя бы pul ketirmasam хотя бы 200 ming, 300 ming bo'lganda ham edi, qanaqadir o'zimga o'zimni bilardim. Kanalda rojiga ta'sir. 30 ming ko'rish ham yaxshi emasmi? Yomon, mana Niderlandiya 200 ming ko'rilgan. Na, mustana. Endi yo'qda tam clickbait. U ham clickbait uchun ana u qizil fonarlar ko'chasidagi qizlarni bittasini rasmini posterga qo'yganim uchun menimcha ko'rilgan. Bo'lmasa u ham ko'rilmasdi, yo'q. Parijda ham shunaqa qilib ko'rish kerakmidimi balki? O'zim kechira olmasdim-da, Parijnaga unaqa qorsam endi. Ya, endi bu ham to'g'ri lekin. Ya, qolganlar chiqadi, Barselona chiqadi, Rim, Venetsiya, uchtasi chiqadi. Ha, Barselona. Men ham bir qachondir 1-2 yildan keyin travel blog olmoqchiman deb turmishim, yopmayapman deganda shunga qiziqib so'radim-da. Da, keyin oxirgi marta Gruziyaga borganimizda Gruziya haqida qilmoqchi bo'ldim. Lekin faqat vino ichdik, qila olmadik. ichib video olib bo'lmas ekan, balki o'sha paytda sog'ishim boshlandi menimcha o'zi. Arxitektura bo'yicha o'qishda ham aynan travel blog uchun o'qib chiqdim. Yo'q, o'zim dadam o'zlari mana arxitektor, injener, muhandis. Просто qiziqdim arxitektura san'at tarixiga, o'zim uchun ko'p narsani bildim. Hozir misol uchun binolarni qaragan paytda binolarni yaxshi o'qiy olaman, misol uchun qaysi stilda qanday qilib, qaysi nimaga tortgan arxitektor nimani xohlagan. Ну такой хобби бу чисти. Shunda Gaudini live hayotda ko'rdingiz to'g'rimi, ijodini masalan Barselonaga borganda. Eng buyuk deyishadi, faqatki o'qigan o'g'li, rasmni ko'rganman. Buyuk, buyuk u qurgan uylar yoki Sagrada de Familia bu ota super o'zining davri uchun u, короче, ostun-ustun qilib yorgan arxitektura san'atini. Ostun-ustun qilib yorgan.
uslub jihatidan. Keyin ana superbloklardan ko'rdingiz shunda Barselona to'sib qo'yganini, mashinalarning ko'chalar haqida bir Iskandarga gapirib qolganini postdan qo'yib qo'yadi. Shu ko'chada yurdingizmi, ko'rmadingizmi, qo'ydingiz. Mashinalarsiz ko'cha? Na, to'sib qo'yilganda, garchi bloklari bor-ku. Ko'p joy shunaqa Larambla bulvari deydi yoki boshqa joylar bor. To'silgan ko'chalar ko'p. Masalan, uchun Parij markaziga umuman mashinada kirib bo'lmaydi. Zo'r Amsterdamdan shu mashinada kira olmaysiz ichkariga. Bizda ham qilsa bo'ladimi yo'qmi, nima deysiz? Toshkentda qaysidir hududlarni skverdi misol uchun. Shuni radikal janjal qorishadi. Janjal bo'lmaydi, qilib bo'lmaydi, chunki bizda davlat bilan shoferlar o'rtasida juda katta kelishuv bor. Qaysi kelishuvki biz sizlarga yo'l qilib beramiz, mashina qilib beramiz, sizlar jim yurasizlar. Bu kelishuv buzilgan bo'ladi agar davlat shoferlarni eshitib boshlasa, o'zi mana tezlikni 10 km ga tushirishgani qancha ishkal bo'lyapti. Anaqa narsa davlat mashina ishlab chiqaradi, odamlar sotib oladi. I bu davlat budjetiga juda katta pul. Davlat ham bu narsadan manfaatdor, odamlar mashina sotib olishidan, odamlar ham uje mashina ko'proq sotib olishdan manfaatdor borgan sari. Maslow piramidasi eng muhim bo'limda turadi-ku odamlarda. Yemasa, ichmasa ham. Mana bu munosabatni GM va o'zbek xalqi o'rtasidagi aylana xalqini o'zi bo'lmaydi. Ya masalan, mayli urbanizatsiya qay bir narsaga salbal umid qilsa bo'lar, balki haydovchilar yoqtirmaydigan bir odamga kelib qolsa, masalan, transport vazirligiga ham nimadir taklifini o'tkazib olsa. Men yoqtirmayman haydovchilarni, lekin rostdan ham. Yoqtirmaysiz? Terrorist nimaga qarashib qo'shilasin davlat fikriga? Juda juda yomon ko'raman haydovchi. Hammasi emas, aynan o'sha piyodalarga yo'l bermaydigan, yo'l qo'ydagini rioya qilmaydigan, hech narsa pisand qilmaydigan. Unga ham qo'shilaman. Вообще, мы тушим бумай в одном написал логасы. Мы и должен да были, мы тушим бумай, юлом, вот кто-то раз, эй, тез, давай, а хозер гене яшли он гене болит, да манья. Бунима, типа, ман на машине был, сан пьёда сан, сан, уступат кышин керек, ман сан гемас, типа. Я оно на это хорошо, там нашимыз, мы на ой, давно на утеп деген, пешу ходу тетя дуит, он тухтап туда машина. Вот и тот, он машина келасын чекарды, мэ рахмат давай не туда, так, Yo, ba'zida juda uchiga chiqib ketadim. Keyin mana bu avtoblogerlar chiqqan, ular battar qilyapti bu vaziyatni. 10 km uchun qichqirib, nima qilib, odamsizlar yo'ldan tezroq o'tinglar, mana bizunak, mana peshqotdi. Betta chiqqandan keyin sekin yurmaydi, o'tib ketadi tez-tez. Sen kutasan, bilet. Da, o'z prinsi. O'z normal davlatda har doim peshqot birinchi o'rinda turgan-ku. Men transport tizimiga anaqa munosabat ko'rdik. Ekologiya nima deyli, Toshkentniki tuzaladimi yo'qmi? Yo'q. Ko'pchilikdan, ko'p o'sha blogerlardan, anaqalardan so'rayapman-da o'zim qiziq. Mana ba'zida bo'ladi, ekologiya deymiz, urbanizm deymiz, o'tirib ko'p siqilamiz. Shunaqa paytlarda o'kinish ham kerak emas, chunki bundan battar hali oldinda. Industrializatsiya endi kiramiz-da. 2040-2050 yillar hali. Balki men pessimistdirman, balki odamlarga qanaqadir umid bermayotgandirman, lekin bundan battar hali oldinda, battar bo'lib boraveradi. Ekologiya ham, urbanistika ham. Mashina yo'li temasini o'tib ketdik-ku, men bitta narsa so'ramoqchi edim, bu rasm tushiruvchilar bor-ku. Rasm tushiruvchilar masalasini chiqarishgan, men shaxsan o'ylayman, bu yaxshi inisiativa, o'zi umuman grajdanskiy pozitsiyani rivojlantirishga turtki beradigan narsa, lekin men o'ylayman, bu qaysidir ma'noda buni ishlab chiqaruvchilar tomonidan juda noto'g'ri boshlab yuborildi, agressiya boshlanib yuribdi deb o'ylaymiz. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi ma'noda noto'g'ri boshlanadi? Bugun bo'ldi, hozirdan chiqadi, rasmga oladi, birdan pul, ya'ni sekin-sekin boshlanish kerakmidi deb o'ylayapman-da. Na biroz yoshkiroq bo'lish kerak edi. Ya'ni даже bularni haqida nima deydi, quloq-muloq deydiganlarni ham olib borib, nima desam, ma'lum bir shunaqa deyishga ham jazo qo'yish kerak degan ma'noda deb. Endi qonunchilikda endi quloq degan haqoratni yo'q, uni jazolash qiyin. Men vabshe jo'sh qilgan bo'lardim. Haydovchilarni hayotini maksimal qiyin yashash kerak ular. Ular o'sha mashinada bo'lgan payti. Ha? Mashinada bo'lgan payti. Shatkada bo'lsin. Bu mening shaxsiy fikrim emas, bu zamonaviy urbanistika qoidalari. Iloji borchi benzin ham qimmat bo'lishi kerak, mashina ham qimmat bo'lishi kerak, mashinada yurish qiyin bo'lishi kerak, parkovka bo'lmasligi kerak. Nima uchun bunaqa deyapman? Men prosta ularni ezilish tarafdor emasman, chunki shunda odamlar mashinani tashlab piyoda yuriydi. Yevropada ham yo'llarni yopib, tezliklarni tushirib, shtraflarni maksimal ko'tarib, soliqlarni qo'yib tashlab, benzinni qimmat qilib qilgan holatdan keyingina odamlar mashina noqulay bo'lib qolgandan keyin mashinadan tushib piyoda yurishni boshladi va hozir Yevropaga borsangiz agar hamma piyoda, mazza. Shaharni ko'radi. Endi bizda bitta tomoni borda. Masalan, hozir mashinasi yo'q odamlar bor-a. Masalan, Maslow piramidasida mashina olish qaysidir tip baland levelda turadi. 2-chi, 3-chi, 3-chi narsada turadi-da. U odamda hozir mashinasi yo'q, lekin siz hozir mashinaning huquqlarini qiynashtiraman deyapsiz-ku. Unga yoqmaydi.
Qanday ishlaydi? Odam emas ular. Chumoliku bosib ketaveringlar. Kim bilib o'tiribdi? Qatdagi mashinasiz odamlar-da ular yashash haqqi yo'q ularni. Franchilet kiyosin, mashina qatdagi o'tgan. Kaska kiyur. Вообще o'zi mashinasi yo'q odam nima ko'chaga chiqadi? Nima haqqi bor? Taksi chaqirsin-da chiqsin yoki nima keragi bor? Men o'ylagandim, mana samokatlar ko'payishni boshlaganda Toshkentda o'ylagandim, "Vot, samokat madaniyati boshlanadi, unaqa-unaqa" deb. Chunki men Olmaotaga borganimda hayron qolganman-da, qaraganman. Вообще hamma samokatda unaqa-unaqa, sevara aytgan bo'lsa, Toshkentda ham ko'payapti. Sening texnikni maqtanib ketadigan do'sting. Lekin qatta bo'lganimda, ikkita Olmaotaga borganlar. Lekin o'zimizda bir olib, umuman Toshkentda aylanaman, samokatda o'yamda, вообще raso yurganman birinchidan. Yurib bo'lmaydimi? Yurib bo'lmaydi. Ya'ni siz 50 metr zo'r yurasizda, уже oldingizdan daraxt chiqib qoladi. Bilmayman qanaqa velodorojkan o'rtasida daraxt qoladi. Okay, daraxtni aylanib o'tishgan mayli. Peshxot tugab qoladi. Yoki peshxot tugab qoladi. Peshxot yoki mana bu borasizda, mana bu burumda siz bo'ldi, dalish yo'l yo'q. Ya'ni siz u uchun qaychingiz kerakda, mana bu yoqroqdan kechadi 200 metr nariroqdan peshxotdan aylanib, keyin yana u tarafga o'tib ketishingiz kerak. Magazin ham bor, magazin ham. Ha, ashiq aylanib o'tishingiz kerakda, ya'ni вообще невозможно bo'ladi. Samokat o'zi вообще xavfli nima ham hisoblanadi, transport turlaridan biri hisoblanadi. Velosipeddan ko'ra ancha xavfli, ancha xavfli. Tezligi balandroq bo'lgani uchunmi? 25. Ko'p sabablari bor, masalan, orqangizdan samokat kelsa, eshitmay qolasiz samokatning ovozini. Shuning uchun mana Parijda u nima qilish taqlandi. Bizga endi kelyapti. Amsterdamda piyodalar bilan velosipedchilar bir-biri bilan ko'p kurashyapti hozir. Chunki ularda piyoda bilan velosipedmi? Velosipedchilar kurashyapti, mitinglarga chiqishyapti. Mitinglarga. Da, mitinglarga. Piyodalar noroziki, velosipedchilarga juda ham ko'p yo'l qism berib yuborlayapti degan narsa bo'libdi. Velosipedchilar aytibdiki, piyodalar ko'p bizdan yo'ldan yurib yuboryapti. O'sha uchun ba'zida urib yuboryapmiz. Bular qarochi piyodalarni cheklamoqchi. Piyodalar velosipedchilarni. Mashinchilar o'zi vapshe hech kim inovatsiya olmaydi. O'zi ertaga velig ham yo'qolsa qay. Kim bilan kim tortishadi misol uchun? Hamma tinch bo'ladimi? Yo'q, yo'qolmaydi. Yo'lni o'sha qismini ko'prog'ini piyodaga berish kerak deb piyodalar ular nimaga deyapti. Amsterdamda hatto bir davrada o'tirib qoldim. Bitta odam mashinada keldi davrada, ustidan qotib kulib tashlashdi. Buni ko'p joyda aytib berganman. Odam sifatida ko'rishmayapti-da. Chunki ularda mana shu mashin uji yomonlik, mashin ekologiyani buzishi, mashin bu temir tersakligi, mashin bu probkalar sazvat qilishi, mashin bu juda xavfli transport turi. Shun bu raddi balo. Nomer 1, daje supurgida uchish ancha xavfsizroq uni oldida mashinada. Chunki biz ko'rdik, COVID paytida ko'rdik, COVID uchun qancha davlat nimadirlar qilib virus o'tib ketmasin deb yo'llarni betonlar bilan yopib, qancha harakatlar qildi, to'g'rimi? Maskalar hamma uyda o'tirgan, lekin o'sha paytning o'zida O'zbekistonda har yili COVID-da o'lgan odamlardan ko'ra karrasi ko'proq odamlar yo'lda prosta itday to'kilib o'lib ketadi. Qirilib bityapti. Bu katta virus bu katta epidemiya aslida biz prosta e'tiborga olmaydigan. 200 nechtadir voyaga yetmagan bolalar o'ldi shu avtohalokatlarda bizda. Da. Yildan yilga ortyapti yana. Har hafta kundan kunga traktordan uchib ketadi. Siz o'zingiz yaxshi haydovchi bo'lgan taqdiringizda ham siz hayotingiz kafolatlanmaganda bironta ahmoq kelib, misol uchun mana nimada maxtum ko'chasida bo'ldi, uch bor boshqa mashinani. Ha. Shundan keyin men mashinani oldiga o'tirmaydigan bo'lib qoldim bor. Men uni o'tirib qo'yaman doim. Yo, men o'tirg'izadi yo, vaqtida. Oldiga o'tirmayman shundan beri. Qo'rqaman to'g'risi. Men ham bir yildan beri mashinamdan voz kechganmaydim men mashina. Qacha mashinam bor. Nega haydamayman? Gentram bor deb qo'ydingiz hozir. Mokrasman. Rangim topolmaysizlar. Qizil golubой mı? Qora gentra. Qora gentra. Toshkentcha shevada yo'q-ku. Yaş kargo kult da bize aynı şey. Gentra'ya nispeten aynı şey. Kargo kult okeyan orolarda bugan kodum da tamam. Nasıl kez de altın nasıl kez manamda kutu olabiliyoruz. Gen moştan yuşuna kutu ayırıcıya da benim için. Ozu bu trend uç pasa yaptı ozu elektrokar varmış ozu. Elektrokar mı? Yangini mi gelen yaptı. Peki elektrokar varı nefige tabiatke zararı kemmez de varı.
Aslında bilasizmi? Elektr chiqarish uchun hali ham o'sha ko'mir yoqiladi, hali ham narsa zahar chiqadi. Uni hech qanaqa razinchasi yo'q. Naborot anaqa neft chiqarishdan ko'ra ko'p energiya sarflanadi. Elektrokar u qimmat davlatlarni nimasi? O'yinchog'i, qimmat davlatlarni xarxashasi. Bizga o'xshagan davlatlar baribir elektr yoqamiz, to'pa to'g'ri, yana ko'mir yoqamiz, yana gaz yoqamiz, yana boshqa narsalar elektr ishlab chiqaramiz. Naborot elektrokar anaqa ko'proq virus chiqadi. Unda ishlab chiqadi. Bizga o'xshagan qashshoq davlatlarda deylik, qimmat davlatlarda, lekin rivojlangan davlatlarda juda kamida texnologiyasi bor hozir. Juda qimmat texnologiya. Endi aksariyat o'zi muqobil energetik manbaga o'tyapti-yu. Muqobil energetik manbaga qancha o'tsa va elektrokarlar bo'laversa, men ishonaman 150 yildan keyin bizani bilmadim, lekin Yevropa uzi butunlay o'sha elektrokarlarga o'tib ketadi va butunlay ekologiyani buzishni to'xtatadi. Ano kam qashshoq deganimizga eski tushib qoldi. Bittaga ko'p eshitaman. Siz aytmayman, qashshoq davlatmiz juda statistika reytinglar bo'yicha gapiraman, o'qilaman. Endi ko'pchilik aytadi, shukr qilib o'qildi, qoladi odamlar bor, keyin aytadi, o'zi O'zbekiston bor deydi. Biz ko'rsatmaymiz-da biz deydi, odamlarda pul ko'p deydi, shunaqa degan gap aytishami. Hozirda o'ylab qolaman, to'yga ketgan narsalar ko'raman. Ya'ni Hojiboyni hazirlar, amerikalik bilan o'zbek tortishib qolibdi deydi-ku, amerikalik 5000 dollar oylik olaman debdi. 4.5 dollarni ishlataman, 500 dollarni qayerga ketayotganini bilmay qolaman debdi. O'zbek 50 ming so'm oylik oladi, lekin oyiga 450 ming so'm xarajat qiladi. 400 mingini qayerdan olishini hech kim bilmaydi. Endi qashshoq davlat deganda oddiy odamlar tushunishi mumkinki, tipa xalqni aytayapti deb. Qashshoq davlat degani naborot o'sha davlatning byudjeti, davlatning VVP'si, jon boshi. Shu nazarda tutiladi o'zi. Yalpi ichki mahsulot nazarda tutiladi. Da. Bizda даже avtobanlar yo'q. Qacha bo'lmasin avtoban. Ne bo'lish kerak lekin avtoban bir tarafdan nimani yo'lladi, odamlar o'lish sonini kamaytiradi. Stop ham qachon chiqarganmiz, buni kutyapmiz, shu narsa qilinmaydi o'ylaysizmi? Bizda naborot chiqadi. Stop peshqot. Peshqotdan sekinroq o'tgan odamlarni tushib olib urush boshlanadi. Peshqotdan o'tishga jinoiy javobgarlik tortiladi. Ya, peshqotda sekin o'tganligi uchun jinoiy javobgarlik. Da, da. Ommaviy sazoyi. Lekin undarra urilsin. Lekin o'zini bilmadim, balki mandadir faqat shunaqa o'zini qaysidir ma'nodagi pastroq his qilish aynan shoferlarga nisbatan hissi masalan menda bor. To'g'risida men yengib o'tishga qarsavar harakat qilaman, lekin nimadir nimagadir bor menda. Ya men yo'ldan o'tkazib knopkalilar, svetoforlar bo'ladi-ku. Bir o'zim turgan vaqtim nimagadir prosta bosa olmayman-da. Bitta men uchun hozir shuncha mashina to'xtaydimi deyman-da. Kimdir kelishini kutib turaman-da. Tiks kelsa bosaman, keyin o'taman. Bu narsa menda ham bor edi, lekin baribir xavotir bilan o'taman men. Endi bu o'zimning hayotimni saqlash uchun. Lekin bu narsa bor. Bu o'sha siz o'sha shu madaniyatni bir miyosida bari qolib ketadi-da. O'zgansiz, shu madaniyatni o'zingiz bilan hali ham tashlayapsiz. Nima sekin-sekin o'tadi. Men hozirdan Chilonzorda yursang, peshqotda ham mashinalar ketishi mumkin seni hatto. Oddiy anaqa yo'lda traktor rahmat aytadigan peshqotlar bor-ku. Bir kun taksida ketyapman. Bitta odamni qo'li bilan Мұндай қылды. Ой, валяжный да, яна. Такой, немада лаунж барда калян заказ қылған дейді, такой. Мұндай қылды. Афтан шақырады, мұндай қылды. Казинода яки яна дейді ки, шуңа қышып. Мұндай қылыпты да. У братан такой. 2-3 баталап егіліп, мамлаға қылып отырды да. Такой. Кеу такой. Вот мен сам тест дейді яна. Hayat qilasan. Ano mashhur g'azal chiqqanda ko'tkilar Xushunbek yozgan ano bizlarni peshqotdan oldiga notariusni qurib qo'ysanglar odamlar vasiyatnomasini yozadi, keyin ular o'tib olsa bo'ladi. Endi hozir realni o'qilyapti shu narsa. Yaqinda videoni ko'rdim men. Yo'lni o'tolmayapti odam. Qozog'istonlik bloger ekanmi, qaysi biri bo'lgan? Prem men nimada qolgan? Tsumni oldida, tsum bo'lmasa unaqa kulturni uchun. Keng kulturlik emas, keng emas yo'lda. 2-3 ta palasadan iborat. Yo'lda 4 ta palasa. Kamida 4 ta palasa. Tsumda 2 ta palasa. Tsumni qarang, bu tomoni 4 palasa, bu tomoni 8 palasa уже. Ну да. Ну, хорошо. Standart o'zbek yo'li deyilgida. Yo'ldan birontasi yo'l bermayapti. Peshqotni o'tayapti. Pronto, просто наоборот, peshqotga kelgan chol. Nima qilyapsan peshqotda o'tadigan yo'lda? Nima qilyapti? Yo'ldan o'tayapti peshqotda o'tadigan yo'lda. Jahllarim chiqib ketdi. Qanaqa darajaga yetib kelgan bu haydovchilar? Nima u odam-ku, odam? Men hozir yo'lni o'taman, o'taman, sirasi. Qo'limni bunday qilaman. Shoferni ko'zga qarab turaman to'xtagandan keyin. Ikkala o'rtamizda duel tugagancha qo'limni olaman. Bolalarim bor meni ham. Men ham ko'rishim kerak bu kechga borib. Mana maqsad qilib o'tinglar sizlar ham bilsin, shu to'xtasin, ko'rsin, harakatingizda nima qilsin. Men oldin taksi chaqirsam, endi baribir studentchilik boshqa narsadan tejash uchun yo'lni bu tomoni bo'lsa, bu tomoniga to'xtatardim-da, naqa aylanib o'tish emas. Aylanib o'tmasam bu tomonga qilardim-da, yo'lda bu yoqqa keyin o'zim o'tib ketardim. Hozir nima qilmayman. Shu to'g'ri ko'chgacha tushib tashlab ketaysam yo'q, ovora indim. Yo'ldan o'tishga qo'rqaman deyapman. To'g'risi qo'rqib qolganman yo'ldan o'tishga.
bilan paydo bo'lganlarda. Lekin fobiya rostdan ham bu. Masalan, men уже 2 yildan beri вообще uyga ketguncha mashina bilan ketmayman. Yo samolyot yo poyezd, chunki men oxirgi marta ketganimda kuz birinchidan ikkita avariyani oldidan o'tib ketganman. Nima Jizzaxni perevaldan o'tguncha i bitta avariya o't yurayotgan paytimiz ko'zimiz oldida bo'lganda. Men jasad ko'rganman, u menga shok bo'lgan rostdan. Men kutmagandim shu jasad ko'rishmaganimda shok bo'lishini, lekin bo'lgan. Menga o'zi qo'rqib qolganman. Chunki bor-ku, yurasiz, shu g'alati furalar, nimalar, bitta fura mamnaqa ko'tarilib ketadi, yana qaytib tushadi. Men yaspokoyni ketadi-da, bo'lki. Biz hozir o'lish arafasida edik-da, bitta fura mamnaqa ko'tarilib tushdi. Yo'q, farqi yo'q, ketyapti. Uxlab qolgandirlar, ketaveradi. Menda prosta bu narsa yaqin atrofdagi odamlarda bo'lgan. Ikkita do'stim, prem do'stim. Hozir kelasam O'zbekistonga yashamaydi. Otasi avtohalokatda vafot etgan. Biz maktabda o'qib yurgan paytimiz va u bolalarni qanday katta bo'layotganligini, o'zini qanday his qilayotganligini, qanday qiynalayotganligini ko'rib, men tushunganman, shu aviakatastrofa O'zbekistonda menimcha o'z nomer 1 fojialardan bittasi. Endi tasavvur qiling, endi mana bolasini maktabga jo'natib kechqurun yana xursand bo'lib ko'raman deyapti. Yo'lda mashina urib ketsa u. Da, просто odamni mashina urayapti-yu, odam o'ylayapti. И hech narsa o'zgarmayapti ham. Yana o'sha tochkada, xuddi o'sha joyda odamlar o'lishda davom. Shu o'sha boyagi gapingizni aytmoqchiman men. To'g'ri, virusdan ko'ra ko'p odam bizda avtohalokatda o'ladi. Juda ko'p, piyoda ham, haydovchining o'zi ham. Xabar bo'lganda kela oldin triggerni chiqganman, haligacha esimda qolib ketganda, men bu bitta odam o'sha Jizzaxda yo'lda davomdan o'tkincha mashina avariya bo'lgan, boshqa mashina to'xtaganda ichidan 4 ta bola yugurib o'tib unga yordam berayotgan, beraman degan vaqtda bittasiga urib ketgan bo'lsa. Tushunasizmi? Ha, bu hafta to'xtataylik buni. Xo'p, bridgingni ber sen. Да, ну, shu uchun endi hozir tushunishgandir, bizani eshitib turganlar, ko'rib turganlar, shu uchun ham haydovchilar ezilishga mahkum qatlam. O'zim ham haydovchiman, o'zim ham ba'zida bolalarimni maktabga, boshqa joyga olib borib turaman, men ham qiynalishim kerak. Men ham parkovka topolmay ezilishim kerak. И shunga qarab odamlar keyin talab qilish boshlaydi, piyodalarning infrastrukturasini yaxshilashni, jamoat transportini yaxshilashni. Mana Toshkentda sal-pal o'zi yaxshilik bo'lyapti, men juda xursandman, lekin viloyatlarda umuman jamoat transporti degan narsa yo'q. Bir tarafdan, bu tarafni ham tushunsa bo'ladi, chunki mashinangiz bo'lmasa odam massizda hozir O'zbekistonda. To'g'ri. Viloyatga borsangiz, masalan, mashinasiz juda qiyin. Bir joyga borib kelish. Ikkita yoki bitta avtobus marshruti bor, masalan, ba'zi joylarda. Avtobus ham ana mahbuslar tashiydigan avtobusda bilay. 7 dan chiqsangiz, no, transport yo'q, bo'lasiz. Shu qo'rqib ketasiz. Da, shuning uchun ham odamlarni ham tushunaman. No, lekin yo'l qoidalariga tupurib, piyodalarga tupurib tashiydigan odamlarni ularni tushunmayman. Chunki ularni tushunmayman, sen ham farzanding, xotining kalaskada yo'lda yuradi-ku. Nimaga sen kalaskalik ayollarga yo'l bermaysan? Tushunmayman bu tarafdan lekin. Okay. Bo'l. Belsinglar tukadilik normalni bo'ldi g'alaba. Politsiyama telefon qanday o'tiradi-ku. Voh, bular iPhone chiqarib kelganda, texnikni maqtan. Endi turish kerak-ku, biz endi qarab turibmiz. Ha, bo'lsa blitz qilganda biz qaror qildik, sal eski ekan-ku, cho'taga tiqib qo'yaveraym. Da, shu fursat kelmay, kamera ikkita ko'p. Redmi deganida bu o'zi. Marka boshqa bo'lsa. Unda sal kontentni sal boshqacha qilish qaror qildik, oxirida biz ham blitz shuncha ko'chirib qo'ya olish qaror qildik. Shuning uchun Blitz savollarimiz birinchisi shu nima? Ozim aka Putin bilan biror uchrashib qolgansiz, nima degan bo'lardingiz? Qaysi biri bu degan bo'lardim. Udmurtmi yoki banketnimi? Tushungan tushundi, qarochi. Ajoyib. Keyin aytaveramiz. Aytaveramiz. Hay, mana bitta ko'p yaxshi savol bering. Orzudagi O'zbekiston qanaqa bo'ladi? Og'ir savol. Men orzumda O'zbekiston yo'q desangiz ham bo'ladi, misol uchun. Ну, bor O'zbekiston. Bormi? Da, endi jami unaqa gapir tashlash kerak emas. Shu mening orzumdagi O'zbekiston demokratik hokimiyat va kuch va resurslar bir shaxs yoki bir guruh shaxslar qo'lida qolmaydigan, prezidentini saylayotgan xalq, hokimini ham saylaydigan, faol qatnashadigan, dunyoga ochiq, progressiv, savodi baland, ekologiyasi toza, urbanistikasi zo'r, odamlari yaxshi, mentaliteti qusurlardan tozalanib, yangi fazilatlar bilan to'lgan O'zbekistonni, orzudagi O'zbekiston deya tayyorlayman. Mana bitta savol bor. Va sizga bu vibr berishda shunaqa imkoniyat, oliy majlis deputatligi yoki hokimlik, qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Понятно же, hokimlik.
agar ratsional fikrlansa, aksariyat odamlarda aksariyat o'zbekda fikrlansa, qayerda resurs ko'p, qayerda hokimiyat ko'p? Hokimlarda. O'ylayman siz deputat kim u? Не смешите меня, дети. Don't disrespect me, fool. Я на битте савал, вот трендовый рок. Чингизм Искандар Македонским? Чингизм Македонским? Да. Я, о, карань, тарихи шақ сламас. Чингиз, бо? А, Чингиз. Чингиз, бо? Чингиз, ма кайдадар ештим, кимдар айтты Македонским путинист ештим, ма? Ya? Ya, onasını bilmemeliyiz. Onu kuzatmayalımız. Uruşça fikirler. U temada fikirlerini işitmeyalımız. İşitmeyalımız. Uruş targ'ibotini olib bordi deb qayerdadir o'qidim. İşonchli odam aytdi. Belki unaqa emas degan. Unaqa bo'lmasa? Ya, men ko'rmadim. To'g'ri. Doimiy videolarni ko'rib boramiz. Shunga cho'ng turib. Yo, Rossiya doimiy emas, oxirlarini ko'rdim. Baribir Putin bo'lmagan ta'tirda ham Chingiz u yangi faylasuf. Men o'zbek Diogeni deyman. Darveshmi yo boshqa tema? Diogen, Darveshdan nimaroq, utkurroq bo'li realni takoy. Rostdan ham o'zana qiladi, nimadadir yashaydi shekilli, shu bilan gapirdi. Вообще безбашенник. Chegaralarni, shablonlarni Talbayevlar armiyasi dedi. Bitta futbolga qorishim kerak o'z Chingizning futbolkasidan. Talbayev armiyasi. Shu bilan biz urushgan paytda juda lekin ko'nglim og'irdi. Uni PR deshdi-yu, o'zi qilgandi. Kim urgan uni? Sochini olib tashlashgan. Nima kerak PR? Haqiqatdan bo'lgan menimcha. Keyin o'zi PR deyotgan bo'lishi mumkin, menimcha haqiqatdan bo'lgan. Lekin u bular vashi rostdan yomon bo'lgan, agar rostdan bo'lgan bo'lsa. Mana biz biz o'zi tanimayman, o'zi ko'rmaganman videosini, mana xafa bo'ldim-da. TikToker. TikToker haqorat qilgan bo'lar, faylasufimiz, zamonamizning buyuk faylasufi Chingiz. Yo, Chingiz bilaman, kim urgan uni? Ikkita proyektda anaqa. Qaysidir-da mudilalar urgan. Yo, haqiqatda men uni faylasuf deb bilaman, chunki u misol uchun o'ziga ko'p narsani ravo ko'rib biladi, men o'zimga ravo ko'ra olmagan narsani. U asketichni yashay oladi, asketichni yashaydi. Bunkerda. Da. И haqiqatan o'sha eski darvishlarga o'xshaydi, chunki eski darvishlar ham chetlarda may ichib ha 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 qilib odamlar tushunmaydigan, odamlar yemagan, lekin haqiqatlarni aytib yurishgan. Endi bu shu tarafda menga yoqadi. Chingiz Novoyadin, lekin Makedonskiy ham yaxshi. Makedonskiy videosiga tashlab turishadimi men bilan? Hamma chat toshni odamimiz kerak Makedonskiy video tashlaydigan. U menman da bular uchun alchoq o'tiradigan. Ya, men просто hayron qoldim. Просто shunday videosini oldik, Instagramga shunday qo'ydik, 2 million ko'rildi. O'zimizni picha achindik-a. Endi unda gapirilgan gap ham zo'r edi. Odamlar nima deydi? Odamlar nima? Odamlar nima desa ham qotamaydi. Kesto shunday yil cover bo'lgan. Biz shunaqa erkinlikni biz o'zimizga ravo ko'rmaymiz-da. Shunday ma ularga havas. Ammo Rossiyada yashaydi endi. Ha, qo'y. Mayli endi podkastni oxiridagi iltimos qilamiz. Iltimos. Shoshmay tur. Savol berib qo'yaman. Duj bo'lsa do konca bo'lish kerak-da. Ano, mashhur savol bor-ku, kuch nimada? Nozim aka. Kucham sila. Kuch jo'lda. Nimada? Okay, jo'l. Maktab fizikasi. Ha, bo'ldi. 6-sinf fizika. Endi har doim kelgan mehmonlardan oldin balki ko'rgandirsiz. Bitta narsa so'raymiz. Bizning shiorimiz bor o'zini. Shior emas, shunaqa aniq frazamiz bor. Fraza. Mana naushnikim o'chib qoldi. Sizlar eshitib turasizmi, mana to'g'rimi? Har bir inson qaysidir ma'noda plus degan narsani hamma o'zini blogerda stili bor-ku. Siz ham o'zingiz stilingizda bitta aytib bersangiz, shu oxirgi har safar podkast shu gaplarni tugash kerak edi, biz shuni odat. Nimani aytib beray? Har bir inson qaysidir ma'noda plus. O'zingiz stilistikangizda kameraga qarab plus podkast shunaqa to'xtatamiz. Shu iboranimi? Yoki boshqa gapmi? Yo'q, shu gap. Shu iborani. Har bir inson qaysidir ma'noda plus. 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 Ha, men post deb eshitdim. Nimada ekan? Plus. Har bir inson qaysidir ma'noda plus. Har bir inson qaysidir ma'noda plus. Yeah, nozim.com. Zabayatsa. Ahmad Kulun. 3 победы, 0 поражений. 105 kg.